Assalomu alaykum. Tanaffusimiz cho'zilib ketdi. Qozoqlar bizga ko'chyotganku, endi biz bu yoqqa ko'chayotgan ekanmiz. Qozog'istonda internet segmentidagi O'zbekistonda yashagim keladi. Markaziy Osiyo mintaqasiga kelgan eng yuqori martabali AQSh hukumatining vakili bu vitse-prezident. O'sha u ham 93-94-yilda bir kelib ketgan. Hali tashqi siyosatni qo'yinglar, o'zimizni nima gaplaymiz? Mana muhrim solnamochi bo'lib ketdi Instagramda. Xushnud vaynerlashib ketyapti. Lazifon sayohatchi bo'lib ketdi. Bizani paxta qanaqadir pastga tushib ketdi shekilli. Jahon bozorida ham. Hozir tolani sotish jinoyat. Davlat rahbari ham aytayotgan narsani menimcha o'rtab qolgan hali ham tushungan yo'q-da. Mashina temasida u umuman aloqasi bo'lmagan odam ham hukumat yomon ko'ra oladi. Mashina xullas muqaddas mavzu. Unga tegish kerak emas. Maqsad nima? Maqsad ko'proq jarima undirish. Jahon savdo tashkilotiga qancha bir yaqinlashganimiz sari notarif cheklovlar ko'payyapti. Open budjetchilar bilan o'ynashyapti. Istalgan ovoz berishda oyda eng yaxshi o'yinchisi ketdi Abduqodir Husanov. U paytda odamlar Rossiyadagi hamma vazirlarning nomini bilar edi, misol uchun, yoki deputatlarni, siyosatchilarning nomini bilardi. Bizni vazirlarning nomini, hokimlarning nomini bilmasdi. Anti-Xitoy isteriyasi boshlandi. Sizlar Amerikaliklar xato qilasizlar. Prezident atiga 4 yilga saylab. 4 yilda nimaga ulguradi? Hech o'zi 8 yilga saylash kerak. Boshqalar shubhalanganda tadbirkorlar harakat qilishadi. Boshqalar qo'rqqanda tadbirkorlar qo'rquvni yengib o'tadi. Boshqalar ideal fursatni kutganda tadbirkorlar uni yaratadi. Biznes sizdan, xizmat esa bizdan. Abonent to'lovsiz hisob raqam yuriting. Hamkorbank. Qani, Otabek aka bir duo qiling. Xo'p, mana yana qaytadan boshladik. Uzunroq davom etsin, uzoqroq davom etsin, tanaffus kamroq bo'lsin, olqishlar bo'lsin, shu kamroq kesilsin, ko'proq xalqqa yetib borsin. Topshiriqlar berdi. Viza. Duo qilasizmi desam, ko'proq olqish aytlaring, senlar ko'proq kamroq keslaring deb. Ya'ni aytib qo'yish kerak edi. Like, share. She'r qilishlaring deb. Va ushbu joyga qolib ketdi. She'r qilmaganlar akashak bo'lib qolsin qo'lida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz boshladik. Sizlar bilan ko'rishib turganimizda juda ham xursandmiz. Olazor podkasti tanaffusimiz cho'zilib ketdi. Fevralda dedik, keyin Ramazon munosabati bilan yana 2 oyga cho'zildi. Xullas, mana boshladik. Intriga qilishni ham yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun ham o'zimiz mish-mish chiqarib, o'zimiz ishonib, Oxirgi son desa, tashqariga chiqaylik aytib beraman deb tugatuvding-ku. O'sha joydan boshlasangiz bo'ladi hozir, nima aytib berganingiz. Yaqinda endi ko'pchilik ko'pchilik ham nima qilyapti? Varshavada o'tirsam kofe ichib, ko'rer yigit ko'rib qoldi, Qabul aka. O'tgan gaplashuvdik-ku, polshaliklar ko'p ko'radi, ko'p nimagadir, bizni nimadir. Esimga tushib ketdi. Ko'rer yigit. Qachon deydi, yoshgina yigit. Ko'rishib, xursand bo'lib, gaplashib. Shu bag'da biz ham mashhur bo'lyapmiz, mana Eltanga. Butun dunyo. Aeroportda sizni ushlab olib, nakazlar beribdi-ku. Aeroportda o'zimiz Toshkent aeroportida tadbirkor akamiz nimaga tushayotgan ekan. Biznes muhiti yomonlashib ketyapti. Gapiringlar shuni. Men Qozog'istonga biznesni ko'chirish haqida o'ylayapman. Rasul mana o'tiring dedi. Nima xuddi nima Otabek aka nima qilgandek. Yozing dedi. Yozing dedi. Oling, bloknotni oling dedi. Lekin o'sha muhitcha ketyapti dedi. O'zi tadbirkor aka shunaqa nimasini aytdi. Nima sohada? Pessimizm, biznesdagi pessimizm. Biznes ishlab chiqarish dedi. Men o'tirmadim. Qozoqlar bizga ko'chyotganku, endi biz bu yoqqa ko'chayotgan ekanmiz. Endi qo'shni xotini nimada endi? Chiroyliroq ko'rinadi. Lekin odam masalan shunaqa dedi, lekin qanchalik bu nimada? Shu dardimiz Nimada endi Otabek? Mana shuni so'ramoqchi. Otabek aka, siz sharhlab bering, tafsirlab. Endi bu umumiy kayfiyatni bitta odam bilan aniqlashtirish qiyin. Ya'ni fikriga qo'shilib hammani kayfiyati shunday ekan deyish qiyin. Lekin mana
kengroq qamrovi bilan so'rovlar o'tkazadi Markaziy bank har chorakda. Shu oxirgi chorakda ishbilarmonlik kayfiyati oxirgi chorakda haqiqatan ishbilarmonlik kayfiyati so'rovlar o'tkazib boshlangandan buyon shunday so'rovlar o'tkazib eng past darajaga tushgan haqiqatan ham shu. Va asosiy kayfiyat pasayishi shu energetikadagi uzilishlar va narxni tariflarni keskin oshgani bilan bog'liq. Ya'ni juda ko'p biznes sohalar, biznes segmentlar ham energetikadagi uzilishlardan jabr ko'ryapti va o'zidan har bir uzilish tannarxni oshiradi. Ham tariflar qimmatlashganidan, mahsulotlar qimmatlashgani va bozordagi sotuvlar kamayganidan aziyat chekyapti. Ya'ni faktni o'zi demoqchisiz. Va eng asosiy omil ham shu deb ko'rsatilganda. Qozog'istonda arzonmi elektr energiyasi? Hozir mana misol uchun hali 1-mayga kelmasdan turib ham bizdagi tariflar nafaqat Qozog'iston, Markaziy Osiyo, Moskvani hisobga olmaganda butun postsovet hududidagi eng qimmat tariflarda O'zbekistondagi hozir tariflar. Ha, yana ham qimmatroq bo'lamiz mana 1-maydan keyin. Moskvadan o'tamizmi? Yo'q, Moskvaga ketamiz. Moskvada o'zi spetsifik region. Pribaltikada ham qimmatroq. Pribaltika ayniqsa hozir Eurogridga qo'shilgani Yevropa ittifoqidan ular elektr energiya olyapti. Belarusdan, Rossiyadan olish to'xtatishdi. Ular endi energetik mustaqillikni o'zi ramziy ma'noda uzdi ham yaqinda. Marosim. Mart oyida shu bo'ldi. Endi bu o'zi Belarus boykot sifatida uzdida endi. Yo'q, o'sha xavf ko'rilyapti. Energetika uchun xavf ko'rilyapti. Chunki Rossiya babi energetikani qurol sifatida ishlatishni ko'ryapti. Endi har xil yo'llar bor. Yo'q, o'zi nimani importni to'xtatishgandi. Ancha bo'lib to'xtatganiga endi shuni nima qilaylik bo'ldi. Nima deydi? Uzaylik. Ya'ni nima-ku sistema bizlardan bar Qozog'istonga bir-birimizga ulanganmiz-ku, kimdadir ko'payib ketsa yo'qotib bunda nima qilib turadi. Shu ma'noda ham bo'ldi. Umuman shu Rossiya bilan nimamiz bo'lmasin, nima deydi, aloqamiz bo'lmasin ma'nosida. Uchta mamlakat. O'zi anavi Belarusdagi AES aynan nimani uchta Boltiqbo'yi davlatini energetik qaram qilish uchun qurilganda o'zi aslida. Mohiyati, siyosiy mohiyat. Bozori yo'q. Haddan tashqari qimmat, ya'ni hech qachon foydaga chiqmaydi Belarus AES, ya'ni sarflangan shu 16 milliard dollar atrofidagi mablag'ni qaytarish uzunligi haddan tashqari. Undan ham zo'rroq. AES umri davomiyligidan ham keyin u pulni o'zi boyagi Rossiyaning o'zining krediti, внешний kredit deyiladi-ku, o'zining puliga o'zi qurib siyosiy rechak sifatida foydalanish uchun yaqinda ana hozir Tramp nimasi ketyapti-ku, tariflar urushida shu Kanada Ontario shtatini nimasi ham aytdi-ku, gubernator. Xohlasam 15 million aholini suvsiz qoldiraman. Shunaqa nimada endi hammani Amerika ulardan oladi-da. Bu yoqda yuqoridagi shtatlar bormi, masalan, o'sha Michiganlar, mana shu taraflar olsa kerak-da, shunaqaroq. Qiziq. Yagona energiya tarmoq qilish. Lekin haligi Qozog'istonga ko'chatuvdi dedi-ku, ko'p o'zimiznikilarga aytaman-da. Shu ana Qozog'istonda internet segmentidagi O'zbekistonda yashagim keladi. Men ayniqsa o'shanga tushib qolgim keladi. Instagram o'zi pozitivku, selam, to'g'rimi? Instagramning Threads bor-ku, Twitterga o'xshagan nimasi. Threads deyiladimi? Thread. O'sha yerda ko'rsang, qozog'lar faqat ijobiyda. Shunaqa. Twitterga olib qo'yib turaman u yerda. Sen raddiya berib o'tirasan shekilli. Nima birinchidan tushuntirish servis zo'r. Servis haqiqatda bizda yomon emas. Mana lekin o'sha narxi arzonligi, keyin o'zbekcha gapirish. U shunga maza qiladi. Deydi-da, ruscha yozadi-da, keyin kelib qozoqlar o'zi, "Sen nima ruscha yozyapsan?" deydi. Biz shunaqa bo'la olmadik" deydi-da. Keyin yoki ruscha gapiradi, yoki ruscha yozadi-da. Keyin o'zlari bilan o'zlari urushib ketadi. "O'zing nima ruscha yozyapsan? Qozoqcha yozaysanmi?" deb. Qozoqlarda energetika islohoti davri kelgan, ancha pishib qolgan. Lekin men bu qantar voqealari hisobidan ijtimoiy kayfiyat. Ularda subsidiyalanadigan yoqilg'i ko'proq muammosi yoqilg'ida. Ya'ni ularda mana bu bizni propan gaz deymiz-ku, suyultirilgan gaz subsidiyalanadi. Agar adashmasam 92 benzin ham subsidiyalanadi. Aholi oladigan qismi subsidiyalanadi. Shu joylari bor. Shuni Qozog'iston o'zimiz neftni qayta ishlashni nima qilib qo'yganmiz, ya'ni deydi, ma'nosizroq qilib qo'yganmiz deb iqtisodchilar juda ko'p ta'kidlab keladi. Lekin o'sha ijtimoiy kayfiyat yaxshi bo'lmaganligi uchun, ayniqsa qantar voqealaridan keyin bular ozgina pauza olgan. Shu nuqtalar nimalari ham bor. Ularda ham o'zini nimalari bor. Nima deydi? 2022 voqealaridan keyin ular ham o'zini nima deydi?
cho'zib battle qiladi, chunki iloji yo'q. Chunki bu yerda qirg'izlar ham ularni talaydi, farqi yo'q, kontrabanda bo'lib. Biz ham shunaqa qilamiz, chunki arzon, farqi yo'q. Ya'ni ular bir umr bilan qola olmaydi. Ya'ni sal bozorga yaqinlashtirishga majbur. Chunki o'sha kompaniyalar ham, neft kompaniyalari ham qayta ishlashdan ko'ra eksportni afzalroq ko'radi-da. Chunki qayta ishlab benzin qilsa, uni subsidiyalash kerak-da, arzon sotish kerak. Va faqat yomon tarafi o'sha xomashyo sifatida sotilishi ham faqat bitta nima KTK orqali, bitta truba orqali-da. O'sha nima u ham ba'zan ishdami dron ham tushdi uni nimasi taqsimot qismlariga. O'zi juda ularda ham kayfiyat uncha yaxshi emas o'zi, chunki byudjet katta defitsitda o'tiribdi. Endi ularda to'g'ri fonda bor, nima deydi, stabilllashtiruvchi fonda bor-ku, lekin neftni masalan ular byudjetda $75 olgan bir barelini. Hozir 60 dan 58 ga ham tushdi, hozir endi 60-63 ta. Agar mana bu Tramp o'zining quduqlarini hammasini ochib yuboryapti. Endi bular ko'p-ku endi teoriya zagovor xohlagancha gapirsin, Saudiya bilan Amerika neftni nima qilishi mumkin. 1 yil shunaqa tursa, demping qilishi. Yo'q, просто ishlab chiqarishda cheklovlar bor-ku, ular shundoq ham kamroq qazib chiqargani uchun narx oshib turibdi-da. Ya'ni hammaga qo'yib bersang, narx tushaveradi. Endi agar shunaqa davom etadigan bo'lsa, ancha nima bo'lib qoladi. O'zi kechadan oldingi kuni To'qayev yig'ilish ham qilgan, antikrizisning plan qilinglar degan. Ketma-ket bo'ldi shekilli. Bizda ham shunga o'xshagan. O'sha kuni. Prezident umumiy munosabat bildirib o'tib ketdi, lekin ularda imенно shu inqirozga qarshi dastur ishlab chiqinglar. Inqirozdida. Antikrizni plan qilasizlar dedi, plus rasxodlarni, xarajatlarni nima tejash. O'zi tashqi siyosatda ham gaplashdik-ku, Qozog'istonda kayfiyat uncha yaxshi emas degan. Endi biz faqat bizga yoki O'zbekiston maqtagan videolar ko'rinadimi, bilmayman. Doim lentamizda chiqib turadi. Katalizator lekin. Qarang, farqi qarang, Qozog'iston 2007-yilda 100 milliardlik YAIMga ega bo'lgan. Ya'ni biz 2024da 100 milliardlik YAIMga ega bo'lgan bo'lsak, ularda dinamika to'xtab qoldi-da shu. Depsinib qoldi hozir. Depsinib qoldi-da. Ayniqsa, masalan uchun hozir 200 dan oshig'i? Yo'q, 240 bilan yakunlashdi. 240 bilan yakunlashdi 24-yilda. Shu dinamika mana anavi nima bor-ku o'zi, dilemma bor-ku. O'rta daromadlilik qopqoni degan dilemma bor-da. Ya'ni o'rta daromadligiga kirganiga Qozog'istonni hozir aytaman 17 yil, 18-yil ketyapti. 2007-yildan hisoblasangiz, 2007-yildan hisoblasangizda, haligacha shu qopqondan chiqargan yo'q-da. Aynan ekonomikani diversifikatsiyalanmaganligi, haligacha energiya resurslariga bog'liqligi, yangi lokomotivlar, ya'ni ekonomikani tortadigan, yangi daromad beradigan sohalarda paydo bo'lmaganligi muammoli hisoblanadi-da. Endi va o'z-o'zidan mana qarangda, haddan tashqari yuqori daromad berib tursa, qanaqadir resurs, boshqa sohalarda rivojlanmaydi hamda. Chunki u sohalarga pul tikish, u sohalarni rivojlantirishga rag'bat bo'lmaydi, motivatsiya bo'lmaydi. Endi masalan IT banking yoki yaxshi ular. U servis, u soha ham to'yinib bo'ldi-da. Bozor kichkinaligi uchun. Bozor kichkinaligi uchun to'yinib bo'ldi. Endi ular yagona ish ko'chish kerak, ya'ni nima deydi, kengroq chiqish kerak. Ekspansiya. Biz uncha kiritmayapmiz. O'zi shuni banklari ham, qozoqlarning banklari ham, masalan Qirg'iziston, O'zbekiston, bu yoqda Gruziyada bor. O'sha ichki bozor kichkinaligi uchun ekspansiya qiladi-da o'zi. Hozir Turkiyadan ham sotib oldi, Kaspiy, mana qaysidir kichikroq bir bankini sotib oldi. Va misol uchun Kaspiyni umumiy aktivlari butun O'zbekistondagi banklar aktividan katta. Kattaroq. O'zi unaqa banklar bitta emas, bir nechta-yu. Yo'q, endi Kaspiy misolida aytay. Eng kattasi Kaspiy shekilli. Yo'q, xalq bor. Bizni xalqqa o'xshagan. Endi xalq ko'proq o'ta tadbirkor emas, ko'proq davlat bilan afillanadi. Yo'q, juda ham kommertsiyalashgan. Biznes modeli juda ham mana Qozog'iston davlat banklari bilan o'zbek davlat banklarining katta farqi ham shunda-da. Ular tijoriylashgan. O'sha tijoriylashishga ustiga qo'yilgan. Protokol bilan topshiriqlar tushmaydimi? Lekin boshqa haqiqati bor. Fondi bor. Ularda Samruk Kazin degan fondi bor. O'sha fond orqali juda ko'p o'sha siz aytayotgan ijtimoiy loyihalarni moliyalashtirishga harakat qilishadi. Lekin Xalq bankini, masalan, davlat banki ham emas-da, 70% Kulbayev bilan ayoliga Nazarboyev hali hammi? Ha, topshirilmagan. Ikkita katta xalqaro tadbir o'tdi bizda. Markaziy Osiyo
Va Yevropa ittifoq sammiti, keyin parlamentlararo. Endi parlamentlararo mayli, Markaziy Osiyo Yevropa sammiti. Parlamentlararo sammitining yagona men eslab qolgan narsasi ana o'lib qolgan Zambiyalikmidi? Xudoimizni kechirsin. Shu endi bitta zambiyalik mehmon vafot etib qoldi. Endi u parlamentlararo sammitku hamma parlamentariy senatorlik ekan-ku. Eski ular qariyalar hammasi 60+ da o'zi bir 80% o'zi shunday 2000 kishi kelgan. Avtoritar mamlakatlardan kelganlari. Zambiyadan kelgan ekan. Ha, Zambiya deb ayniqsa. Va endi ajali chetga yetibdi-da. Shunday. Endi issiqroq havo sal isib ketdi. Ular Misrdan kelgani, kimlar sifatsizroq aroq qo'yishganmi? Va o'zi bu agar kuzatgan bo'lsalaringiz, mana shu Markaziy Osiyo plus Yevropa sammiti bu S5+ nimadir degan sammitlari shunchaki davomimi yo qanaqadir bir format, u muloqot formati edi. S5+1 muloqot formati. Ya'ni Yaponiya ham, Xitoy ham, Janubiy Koreya ham, Hindiston ham Markaziy Osiyo bilan muloqotlarda shu formatdan foydalanyapti. Bu nima sammit bu eng yuqori qanaqadir amaliy bir foydasi bormi demoqchi? Mana 12 milliardlik dasturni Markaziy Osiyo uchun e'lon qildik-ku. Yana 7 milliardlik 27-yilda dastur e'lon qiladi. Ya'ni Yevropa ittifoqini byudjetlaridan, ya'ni institutlaridan Markaziy Osiyoga pul sarflash, ya'ni dasturlarni moliyalashtirish masalasi ma'qullandi. Shunchaki choyxona emas bu. Yo'q, shunchaki hali muloqot nimasi emas. Formati emas ya'ni. O'zaro gaplashdik, ketdik bo'ldi. Yo'q, aynan amaliy o'ringa ega. Va mana buni doirasida Qozog'iston Schengen shartlarini aynan shu sammit doirasida Schengenni yengillashtiryapti. Biz ham yengillashtirsak bo'lardi. Daromad oshish kerak. Qozog'iston Schengenni yengillashtiryapti. Xullas, Yevropa ittifoqiga, Schengen zonasiga a'zo davlatlar ruxsat berdi. Qozog'istonga nisbatan yengillashtirdi. Yevropa ittifoqiga muzokaralarni boshlashga, ya'ni Schengenni yengillashtirish bo'yicha. Endi hozir aytilyapti, aslida nima yengillashadi? Demak, hujjat kamaytiriladi byurokratik nuqtai nazardan. Vaqt kamaytiriladi. Pul kamaytiriladi. Ko'rib chiqishsa, puli masalan hozir hammagami faqat Qozog'iston fuqarolariga shoshmaytir. Keyin shu pul kamaytiriladi va masalan shu biznes, ayniqsa ta'lim sohasiga deganlarga nima oshib ketaveradi. Ustuvorlik beriladi. Keyin muddati ham o'zgaradi. Masalan, bizlarga 14 kun, 8 kun emasda, ishqilib katta muddat. 1 yil plus 5 yil ularda shunaqa format yaxshiroq. Endi bu daromadlar bilan bog'liq-da. Aholi daromadi birinchi o'rinda. Ishga qolib ketish, nolegal qolib ketish riski kamroq. Qozog'istonlikning Yevropada migrant bo'lib qolish ehtimoli kamroq. O'zbekistonga nisbatan kamroq. Endi biz ham kelamiz sekin-sekinlikda, lekin mana baribir Yevropa bozoriga biz oxirgi 5 yilda juda ommaviy katta nima bilan kirib boryapmiz. Qonuniy yo'llar bilan ham boshqa yo'llar bilan ko'payyapti. Talabalar ko'payyapti. Haqiqatan ham olib qaraganda ikkita segment ko'paytirdi muloqotni. Talabalar va mehnat migrantlari. Hali bizda juda katta potensial bor. Biznes qatnovlarini oshirish. Ya'ni bizda hali ham ko'p gapiramiz-ku. Biznesmenlarimiz nimadir olib kelmoqchi bo'lsa, yo Rossiyaga boradi, yo Xitoyga boradi-da. Ya'ni qanaqa kichik texnologiyami yo qanaqadir yoki shu Yevropa kompaniyalarining ham shu masalan yoki Qozog'istondagi yoki Rossiyadagi filiallar bilan ishlagan, ya'ni primoy to'g'ridan to'g'ri o'sha texnologiyalarga dostupi hali ham nima deydi, u darajada yaxshi emas. Juda katta sammit biz mintaqa uchun. Mintaqani taniluvi uchun ham, buni imijli nuqtadan qancha gapirsang ham ko'p. Lekin Otabek ham aytdi, 12 milliard yevrodan ortiq to'g'ridan to'g'ri bu pullar kirib keladi. Ya'ni Yevropa bitta tasdiqlab bo'lsa bo'ldi, uni tasdiqlash uchun bir yil ketishi mumkin, lekin jarayon ketdi. Va yaqinlashtiradi. Mana shu 12 milliardlik loyihalarning asosiy qismi transport, kommunikatsiya, logistika bilan bog'liqda. Ya'ni aynan o'sha yashil energetikani, yashil energetikani Yevropa bozoriga olib chiqish masalasi ham, o'sha o'rta koridor deyiladi, Kaspiy orqali koridor harakatlanishi ham, hammasi shu loyihalarda mundarejasi, shularning hammasi. O'zi bahor eng yana bir mana uzr gapingiz bo'ldim. Mana nima qilgani ritorika o'zgargan. Yevropa ittifoqini Markaziy Osiyoga nisbatan munosabatlarda oldin misol uchun baribir kun tartibida men tushib qoldi demayman. Birinchi navbatda iqtisodiyot emas,
shu inson huquqlari, siyosiy islohotlar gapirilarda keyin 3-4 masalalarda keyin hatto Otabek aka gapiga qo'shimcha qilib aytaman, hatto Rossiyaga nisbatan ritorikani kuchaytirlar degan talabni ham ko'rmaysanda, ya'ni kelib olib, davay birga yomonlaylik Rossiyani shartlaydi hozir. Amerika xatti harakatda hech kim yomonlamay qo'ydik-ku, endi taqdir ekanda. No, ya'ni shu mintaqadagi 5 ta mamlakatni o'zi shundoq ham Rossiya bilan bir amallab chidab ishlayotgan bilib turibdi-da. Unga bosim qilmaylik, ya'ni bularni biz ularni bizni ish ko'ramizga kirdi degan ma'noda aytayapman bunga. Ortiqcha tepadan qarab, sen keyin sen bilan ishlaymiz, o'ylab ko'ramiz. Oldin majburiy mehnatni yo'qot, oldin uni qil, erkin saylov qil. Keyin gaplashamiz degan narsalar. Fuqarolik jamiyati vakillari bilan uchrashmadi. Balki uchrashgandir, men bilmadim. Rasmiy xabarlar chiqmadi. Uchrashgan mana yana bitta fanma ham bor-ku. Uchrashgan bo'lsa ham bu to'g'rida tomonlar balki o'zaro kelishuv bilan xabar bermagan bo'lishi mumkin. Bu ham razdrajat qilmasligi uchun. Bu ham razdrajat qilmasligi uchun, chunki xohlaysizmi yo'qmi, baribir nimani buzadi-da, muvozanatni buzadi, kayfiyatni buzadi. O'zi mana bu qanaqadir mantiqiy nima-ku, masalan o'sha Xo'janddagi voqea, masalan Qirg'iziston bilan men juda qo'rqardim. Qirg'iziston bilan Tojikiston kelisha olmaydi dedi. Biz kelisha olamiz Tojikiston bilan, Qirg'iziston bilan ham kelishdik, chunki siyosiy xohish bo'lganligi uchun. Qirg'izistonda baribir demokratik o'zini mayli, nima bo'lsa ham demokratik institutlari bor, saylov bor. Ya'ni mayli, nima deydi, ularda saylovi demokratik nuqtai nazar emas, qanaqadir nima deydi? Mix ham. Lekin u bunaqa saylov bor joylarda, ozgina demokratik joylar borda nasionalizmga shans ko'proqda. Bir qarshi yer berish u har doim og'irlik bo'ladi, ya'ni hech qaysi siyosatchi uchun bu nima emas, nima deydi? Plyus keltiradigan narsa emas, lekin shu Japarov, Tashev juftligi baribir avtoritar rejimga qarab harakat qilayotganligi uchun ham mashlar tez bityapti. Ya'ni biz ko'p aytamiz-ku, masalan, yo'l transport hodisalarida prezidentga tushirish kerak bo'lsa, xalqdan so'rab o'tirish shart emas deymiz. Shuncha narsani qilishyapti. Ya'ni muhokamaga qo'yish shunga kelganda nima deydi, demokratiyani eslab qolish kerak emas deydi. Qanaqadir Qirg'iziston, Tojikiston nimasida shunaqa nima bo'ldi, nima deydi? Jarayonni shunaqa tezlashtirishda bo'ladi. Lekin Xo'jand rostdan ham Xo'jand deklaratsiyasi, shartnomasi kelishuvi juda ham tarixiy bo'ldi menimcha. Chunki 3 ta davlat, endi bizda muammo allaqachon hal bo'luvdi, lekin biz baribir bir katalizator bo'ldik o'rtada. Shunday. O'zi O'zbekiston shu ta'sir ham o'tkazdi deb o'ylayman-da, og'aynilar. Bo'ldi endi Qirg'iz tomoniga ham, Tojik tomoniga ham. O'zbekistonda ham bevosita, ham bilvosita ishtiroki bor bunda. Ya'ni O'zbekiston ishtirokisiz bo'lib qolgani yo'q. Endi hammasini o'zbeklar xalqi berdi, biz qildik demayman. Ular o'zaro ikkita davlat kelishdi, bu gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ular kelisha olmasa biz hech narsa qila olmasdik, lekin baribir qo'yinglar endi deb turdik-da. Kelishsanglarchi, mana men bilan kelishding, bo'ldi, o'xshadi-yu. Chunki biz yutadigan tomonlardan bittasimizda baribir shu kelishuvdan yutadigan tomonlardan birimiz. Ko'ngil xotirjamlik. Masalan, men o'ylayman, balki o'sha yopiq kulvarlarda bosimga o'xshagan o'rtacha o'rtada turib kafolat beruvchi ham bo'ldik shekilli. Ya'ni bunga men gaplashib keldim, bo'pti, dodani gapini oldim, men unga javob. Bu bilan ham gaplashdim. Buni yosh bo'lsa ham mana buni ham gapini oldim. Zuddayu dedi, o'rtada men turaman, kafolat degandek kulvarda bo'lgan bo'lishi mumkin. Uzoqqa bormaylik. Shanxayning Samarqand sammitida, Shanxay hamkorlar, ular o'sha qoldik. Bir bilan gaplashmasdan qaytib ketdim. Dahshat bo'lgan. Butun meni buzgandi o'shanda. Necha yillik gap to'g'ri? To'yda buzdi. Oshga pashsha tushirishdi. Bizlar atrofimizdagi qudratli davlatlarni ozgina chalg'ib turgani ham menimcha katta o'zlari, chunki ular baribir ham aralashaverardi. Ularga foyda emas. Ya'ni Markaziy Osiyo Taqayev birinchi marta ishlatdi, adashmasam, xalqaro huquqning yaxlit subyektiga aylanyapti. Ya'ni Qozog'iston bilan gaplashilmaydi, 5 tasi bilan gaplashilyapti. 5lik formatining g'oyasi shunaqa. Masalan, keyingi oyda masalan Kurfazdagilar keladi. Kurfaz bo'yidagi 5-6 mamlakat rahbarlari mana shunaqa. Ya'ni
nimani oshirdi, nima deydi, umumiy magnit bizni hududda magnitligini oshirdi-da, ya'ni kimdir kelish kerak bo'lsa, bir yo'la kelib ketadi. Endi mana Trampni ham bir olib kelib olsak, kecha shu haqda gaplashdik. Bir endi yo Samarqand yo Toshkent yoki Almaty yoki Ostonaga keladi-da endi. Hurmatli bizni ko'rayotganlar, biz kecha o'zimiz o'tirganda muhokama qildik. Sizlardan ham fikr so'ramoqchimiz. Fraksiya yig'ilishi bo'lgan. Yalpi majlisda ya kengashni yalpi majlisdan oldingi yig'ilish. Va sizlarning fikringlar qanaqa? Masalan, AQSh prezidenti Markaziy Osiyo davlatlariga hali biror marta kelmagan. Va Donald Tramp kelish ehtimoli bor. O'zini prezidentlik muddati davomida qaysi davlatga keladi? Qozog'istongami, O'zbekistongami, mayli Tojikistongami, Qirg'izistongami? 4 ta variant. Biz o'zimizni versiyalarimizni aytdik. Biz lekin bittasiga keladi, menimcha hammasiga unaqa turnir qilmaydi. Biz bitta taklif aytdik, shu endi biz uzoq yillar Amerikani Afg'onistondagi missiyasida katta ko'makchi berganmiz. Samarqandga kelib qo'nib Registon oldida rasmga tushsinda, keyin Ostonaga borib mayli majlis qursin. Deyman, siz ham kabob ham ko'rmaydi. Sammit Qozog'istonda bo'ladi, lekin birinchi O'zbekistonga kelib, ko'rishib, haligi qilib. Endi baribir biz aytdik hozir, shuncha yaxshi gaplarni gapirdik-ku, ya'ni mintaqa birlashyapti, yagona kuchga aylanyapti, umumiy magnitimiz paydo bo'lyapti, bir-birimiz bilan nima bor, nima dedi, nimasi bor. Lekin yo'q emas, ikkita davlatda ozgina bir-biridan nimasi, raqobati ham, ya'ni qaysidir. Bu yaxshi-ku. Masalan, Si Zinpin Toshkentga davlat tashrifi bilan kelsa, 4 soatlik davlat tashrifi ham uyushtirildi, masalan, Ostonada 4 soatlik, masalan, qo'ndi. Birinchi yoqqa qo'nib, davlat tashrifi qilib, keyin Shosga keldi. Samolyotdan qo'ndi, gemin nima qilinadi, sharafiga madhiya aytildi. Keyin ikkitasi bitta-bitta uchrashdi. Keyin delegatsiya bilan uchrashdi. Bo'ldi. Keyin aeroportda, menimcha zalda ham aeroportning atrofida nima qilishdi, 4 soat yoki 6 soatda, ya'ni o'zini ham qilyapti. Abitam qilmasdan Samarqandga. Ya'ni bu jihatlari ham bor, lekin menimcha biznikilar, bizni O'zbekiston rahbariyatida murosa ancha kayfiyati kuchli, ya'ni esimda bor. Shavkat Miromonovich birinchi taklif qildi, o'sha MDH davlatlarining maslahatlashuv nimasini o'tkazaylik deganda payt Nazarboyev edi. O'sha nimada keyingi yig'ilishda ham aytdik, Shavkat Miromonovich taklif qildi. Men Ostona buni birinchisini qabul qilishga tayyor deb. Ya'ni mayli bizdan, mayli biz rozi, o'tkazib beraveraylik, lekin tashabbus kimniki, nima farqi bor yo'q degan ma'noda. Shuning uchun juda qaysarlik qilmaymiz. Endi biz nima uchun Trampni kelishiga qanaqadir umid bag'ishlayapmiz? Endi mayli. Ya'ni nimani o'zgartiradi u kelishi? Nimaga nimasi afzalligi bor uni kelishini? Shu qiziq bo'lishi mumkinmi? Muhram dedi. Birinchisi, o'zi men nima kontekstda aytmoqchiman, nimaga o'zi kecha buni gaplashdik? Markaziy Osiyo davlatlaridan birinchi bo'lib O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Amerikada yangi ma'muriyat bilan ko'rishdi. Davlat departamenti rahbari Marko Rubio bilan, keyin xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi prezident Trampni Uols bilan ko'rishdi va agar sezgan bo'lsanglar, o'sha tarqatilayotgan pressizlarda ham o'zi globalniy o'zi har doim aytiladigan so'z bor, ya'ni hududiy yaxlitlikda so'zni qo'llab-quvvatlaymiz. Keyingisini ikkita Trampni kun tartibiga xos so'zlar qo'shilgan. Birinchisi ana critical minerals, critical minerals, kritiskiy mineral. Biz shartnoma ham qilib tuzib oldik. O'zi 3 yil oldin qilingan shartnoma bo'lgan. Prosta Trampni nimalarga mos qilib qo'yishdi, salohasini o'zgartirib, nomlarini deb o'ylayman. Endi ikkinchisi baribir o'sha Tramp o'sha noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashishini O'zbekiston qo'llab-quvvatlagan holda o'zini fuqarolari o'zi olib chiqib ketyapti. Sen men olib ketdim, men olib ketaman. Muammo qilmayapti. Ya'ni bu keyin uchinchisi ham bor, menimcha tariflariga biz tarif qo'llamadik, ya'ni. Boyagi shu nuqtai nazardan ham juda yaqin og'ayin. Mana shunday bo'lish kerak deyapti. Rubioning Twitterini o'qisanglar. Model shunaqa. Shuning uchun biz Tramp kelishiga shunaqa ko'ryapmiz. Hech narsa o'zgartirmasligi mumkin. Imajiy rol katta. Keyin yaxshi gapni Tramp nima qilmaydi? Yaxshi gapda masalan O'zbekiston fuqarolarga o'sha paytlarda beriladigan ajratayotgan viza откazlari soni kamayishi mumkin. Nima farqi bor? To'g'rimi? Masalan, bitta odamga foydasi tegsa, mayli endi. Endi masalan
Qozog'istonga kelish ehtimoli chunki Qozog'istonda katta shu neft kompaniyalari bu Amerika kompaniyalari bilan bog'liq, investorlar bilan bog'liq. Shuning uchun o'zi Amerika bilan savdo aylanmasi ham biznikidan bir necha barobar katta. Chunki masalan u o'sha KTKdan ketayotgan neft ham katta qismi amerikalik. Amerika kompaniyalari oladi va Italiya kompaniyalari oladi. Shunaqa. Shuning uchun ham bu bir ikkinchi baribir men Amerika baribir dunyoning bugun eng qudratli mamlakati. Uning prezidentining Toshkentga bir qo'nishi 100% qo'shilaman bu narsaga. Shunchaki tushuntirib berish nuqtai nazaridan. Yo endi ko'proq shartnoma endi nima strategik sherikning yana bir bosqichini ittifoqchilik deb yuborish mumkin, bilmayman, nimadir deb yuborish mumkin, ya'ni shartnoma partneri ittifoqchilik bo'lganda butunlay boshqa daraja bo'lib ketgan bo'ladi. Ittifoqchilik eng oliy darajaga. Endi masalan o'zi bundoq qarasangiz, qatliga borganda Amerika prezidentlari umuman bormagan joyi qolmagan deb o'ylab qarasangiz, hamma yoqqa borgan. Kambojaga ham, Laos qolmagan hech qaysini. Borib o'shalarning kiyimini kiyib, rasmlarga tushirgan. ASEANlarda Bu yerda manfaatlar bor-da. Masalan, Markaziy Osiyo mintaqasiga kelgan eng yuqori martabali AQSh hukumatining vakili bu vitse-prezident. O'sha u ham 93-94-yilda bir kelib ketgan. Undan keyin faqat Gostip faqat o'sha davlat departamenti hammasi kelgan. Keyin endi Afg'oniston bo'lgani uchun davlat mudofaa vazirlari odatda keladi, keyin ana birlashgan shtab qo'mondoni kelib turadi. Afg'onistonga kelgan ekan. Afg'onistonga u doim e'lon qilinmagan tashrif bilan keladi. Kontingentda bo'lgani uchun kelganda, menimcha hamma prezidentlar o'zlarining ichki siyosati, saylov bilan bog'liq ham. Mayli tashqi siyosatni qo'yinglar, o'zimizni nima gaplaymiz? Mana 3 oylik tanaffus, 4 oylik. Muhrim aytgandek, mana esonomon qishdan olib chiqishadi, deyishdi, qishdan olib chiqishdi. Muhrimda doimiy o'zgarmas prognozi bor-ku. Ko'rasizlar. Zoli ko'ra biladi demoqchi bo'ladi. Ishdan yana ko'rishamiz. Endi 3 oyda mana Muhrim solnamochi bo'lib ketdi Instagramda. Bloger bo'lib ketdi. Xushnud vaynerlashib ketyapti. O'sha tomonga ketyapti nimagadir. Lazizxon sayohatchi bo'lib ketdi. Laziz travel bloger bo'lib ketdi. Biz qolib ketdik Otabek. Hammasini siz qilsangiz bo'lardi lekin. Mana xalqimiz. Otabek doimgidek janjal qilib yuribdilar mana. Janjal qildi. Qayerda janjal qildi? So'kishib, janjal so'kishib, urishib, men so'kkanman. Bilasiz, men hech kim so'kmayman. Meni so'kishsa ham hattoki, to'g'ri qarg'ashim mumkin, lekin so'kmayman. Siz so'kishdimi? Mayli endi bu. Bitta joy hozir. Davom ettirasiz. Haligi o'zimizning guruhimiz borda. O'shanda Muhrimni postini tashlashibdi-da, haligi Muhrimni qarg'ashi menga yoqdi. Pampers bo'yichami? Pamperslar haqida. Iloyim nima edi? Shu Pampers bolalarni tagligiga yopishganlar sichog'iga qolsin. Yopishganlarmi? Yopishganlarning bolasimidi? Yo'q, o'zi bolasi emas, o'zi. Bolasini qo'shmaydi. Bolasiga hech kim. Endi men aqlli qilmoqchi edim deb, bolasini qo'shmaylar demoqchi edim. Bilaman siz. Shunaqa deyishingizni bilib ham shunaqa bolasini qo'shmaydi. O'zi rostdan bolasini qo'shmaydi, bolasini ham yo'q-ku. Qani endi ayting. Xo'p, bilasizlar, endi kuzatib boryapsizlar. Oxirgi paytda biz Jahon savdo tashkilotiga qancha bir ham ko'z ko'radigan darajada yaqinlashganimiz sari notarif cheklovlar turli vajlar bilan, ko'rsatmalar bilan notarif cheklovlar ko'payyapti va notarif cheklovlarni tashabbuskori va amalga oshiruvchisi bitta idora bo'lib qoldi bizda, agentlik, texnik tartibga solish agentligi. Va e'tibor bersanglar, shu harakatlarning hech qaysi birini ortida yoki boshlanishida biror bir izoh yo'q-da. Ya'ni matbuotga chiqish yo'q, jamoatchilikka tushuntirish yo'q. Dabdurustdan qilinyapti shu ishlar. Bu taxminan o'tgan yil 2024-fevral oyidan boshlandi shu jarayonlar. Endi boshida ko'pchilik e'tiborga faqat mashina bilan tugaydi dedi, yo'q, mashina emas. Asta-sekin mashina, keyin maishiy texnika, keyin mana boshqa narsalar, hatto quyosh panellarigacha ham taqiqlar paydo bo'ldi. Ya'ni notarif turli sertifikatlar, standartlashtirish bilan bog'liq bo'lgan, tekshiruvlar o'tkazish bilan bog'liq bo'lgan cheklovlar paydo bo'lyaptiki, butun boshlik nomenklaturadagi tovarlarni import to'xtatib qo'yyapti, mahsulotlarni import. Albatta bundan kim jabr chekadi? Oddiy iste'molchilar jabr chekadi. Shuning uchun o'sha kungi Kunuzda studiyasida podkast oldik. Bu haqda endi savollar berildi, lekin afsuski yana o'sha ritorikadan boshqa javob olganimiz yo'qmiz. O'zi menimcha gapingiz bo'ldi, ana maqsad ham shu, ya'ni hech qanaqa tushuntirish bermaslik, ya'ni chunki u qilinayotgan ishlarning tagida mantiq yo'qligini ular ham biladi. Ya'ni mantiq, yagona mantiq u shu boyagiga nima deydi?
bu yerdagi shu mahalliy ishlab chiqaruvchi yoki mahalliy importyorlarga qo'llab-quvvatlash. Va meni xursand qilgani bu O'zbekiston bozori albatta juda kattalashib borayotgan bozor. Nimani o'zlari ishlab chiqaruvchilar o'zlari nima qilmay toqat qilmayapti o'zlari oldingida. Misol uchun oldingi zamon bo'lganda kichkina bozor, endi qanaqadir bir necha million dollarlik bozor qo'l siltab qo'yavergan bo'lardi. O'zbekistonda bozor kengayayotganligi va istiqboli katta ekanligidan ular o'zlari aytyapti. Mana bugun Litmotorni Veyduda Gradusmusdan tarmog'ida bayonoti chiqdi. Yo'q, biz rozi emasmiz bu tekshiruv natijalaridan degan. Boshqa tomondan dunyo globallashib ketib ham qoldi-da. Ya'ni O'zbekistondagi qaysidir bir sifatsizligi haqidagi yorliq u boshqa bozorlarga ta'sir qilishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlar orqali yetib boradi. Ya'ni u reputatsiya. Aynan O'zbekistondan oladigan foydasidan qo'rqib emas. Qaysidir bitta mashinasida Litmotorni sifatsiz ekan degan gapga chidolmaydi albatta u kompaniya, gigant kompaniyalar nima deyapsan, bu yoqchi deydi baribir. Xuddi shunaqa mana Libero pamperslar taqiqlandi. O'tgan 4-aprel kuni xat chiqarilgan. Mana ular ham men o'ylayman, bu endi xalqaro brend bu ham Libero ham. Hurmat qilgan istalgan kompaniya bunga rozi bo'lmaydi va menimcha ular ham e'tiroz bilan chiqadi deb o'ylayman. Ya'ni biz oldin doimiy ravishda nimagadir qarshi e'tirozlar bildirish uchun aytib kelganmiz-ku, jamoatchilik fikrini vazni yetarli bo'lmaydi, hamisha quruq aytilib qolish bilan yakunlanadi jarayon. Qanday bo'lsa status quo o'zgarmay shunday qolib ketadi deb, lekin meni o'ylashim bo'yicha tobora biz Jahon savdo tashkilotiga yaqinlashganimiz sari bu yana bitta stop faktor paydo bo'ladi. Bu o'sha kompaniyalarni, xalqaro brendlarni O'zbekistonga nisbatan munosabati va talablari bo'ladi. Ya'ni bu ham bitta stop faktorlardan biri bo'ladi-da. Ya'ni bizni chinovniklarimiz endi o'z boshimchalik bilan bir yoqlama qarorlarni chiqarishdan avval o'ylashni ham boshlaydiki, to'xtanglarchi. Bu kompaniyalar ertaga nima deydi O'zbekistonda mahsulotini sotayotgan, O'zbekistonni bozoriga qaysidir tovarni taklif qilayotganlar nima deydi degan fikr ham paydo bo'ladi men o'ylashimcha. Albatta bu men juda ham umidli fikrlarim. Endi masalan Cotton kompaniyaga qanday kelib qoldik biz, masalan oxirida. To есть bitta shu Cotton kompaniyaning o'zi, ya'ni paxta kompaniyasining o'zi qancha bizning investitsiyadan, qancha kompaniyalar paxtamizni, ya'ni O'zbek paxtasi desa shu yonida yuradigan press-reliz bo'lardi-da, bu bolalar mehnati. Necha yil buni qutulishga, necha yil ketdiki, masalan, kamida 10 yildan ko'proq vaqt ketdi o'sha tamg'adan qutulishga. Ya'ni nimada chiqib ketish 2 yil. Lekin buni orasida haligi paxtani o'zi ham bir bizani paxta qanaqadir pastga tushib ketdi shekilli, jahon bozorida ham. Men tushunishimcha. Ya'ni masalan eksport bo'yicha yo'q, o'zi biz Yevropa bozoriga mahsulotni sota olmaganimizdan keyin bizning paxtamiz asosan Bangladesh olardi bilsiz. Bangladesh, mana misol uchun biz har yil paxta yarmarka qilardik. O'sha bizda javobimiz bo'lgan-ku, boykotlarga nisbatan biz har yili oktyabrda yarmarka qilardik-da. Paxtamizni Yevropadan tashqarida bo'lgan bu Bangladesh, Hindiston, Pokistonlar olib ketardi. Endi tabiiy ravishda bu o'shalardan mahsulot yaratib Yevropaga sotardi, Amerikaga sotardi-yu, lekin mohiyat shuki, baribir paxtamiz bozorsiz qolmagan va yaxshi ham bo'lgan mana shu narsalarni boykotda ham baribir xohlaymizmi uzoq muddatli ta'sirlari ham bo'ladi-da. Bizda tekstil sohasini rivojlantirishdan boshqa choramiz yo'qligi ham tushunib yetilgan. Ya'ni o'zimizni paxtani o'zimiz ishlay qolaylik endi. Qayta ishlashdan boshqa choramiz. O'sha boykotlar bo'lmaganda men o'ylayman, endi biz 100% paxtani qayta ishlaydigan mamlakatga aylanmagan bo'lardik. Haligacha paxta tolib. Hozir 3 yildan beri tolib. Birinchi bosqichdan oxirgi tayyor mahsulot chiqqungacha hamma bosqichdagi haligi bor-da, hozir tolani sotish va nima? Jinoyat. Endi men iqtisodiy tomondan klasterlar bir-birini yeb qo'yadi. Kimda hozir paxta bo'lsa, nima, chunki bu yerda ishlab chiqarishi bor ko'pchilik, juda katta qismini. Va shuncha nima qilinganki, quvvati, tekstilimiz quvvati u 1 million tonnadan 1 million tonna tola O'zbekistondan chiqadi-ku, 1 million 100 hozir qanaqa bo'lishiga qarab. Undan ko'proq quvvatga ega-da. Ya'ni o'zi asli biz agar tekstil sohasida yangi xatolar yo'lga qo'yilmasa, biz o'z xuddi Bangladesh singari, Pokiston singari paxta import qiladigan mamlakatga aylanishimiz kerak o'zi. Valyuta tushib ketadi, yo'q deb. Lekin bu emasmi? Parnikka o'xshagan sanoat emasmi bu ham? Boshqa sohalarimiz shunaqa-ku, rivojlantirilgan. Yo'q, bor deymiz. Tekstilda yo'q, unaqa narsa yo'q. Ya'ni bu raqobatbardosh soha, misol uchun. Endi chuqur ishlab chiqarish emas, yana bitta narsa. Masalan, kalava
yigiriladi, mato yaratiladi va bo'yaladi o'sha mato, ya'ni keyingi bosqichda kiyim solinadi. Ya'ni unga hali chuqur kira olganimiz yo'q. Ya'ni 4 ta 5 ta protsedurani qila olamiz biz. Masalan, qirg'izlar ko'proq qiladi bizlarda. Bizda masalan men tushunishim bo'yicha. nima deydi, tanlov imkoniyati, ya'ni xilma-xillik mahsulotlarimizda unchalik ham yo'q. Ya'ni misol uchun mana bu narsani chiqarib bera olasanmi desa, aynan shunaqa bir bosh o'zgacharoq bo'lsa, yo'q biz chiqarib bera olmaymiz deymiz. Ya'ni bizga moslashmagan. Mana bunaqa mato chiqara olamiz. Ha, mato chiqaramiz. Lekin o'sha matoni bir tor doiradagi mehnat qilinib chiqariladigan bor, eng chuqurlashtirilgan. Masalan, kepka, mana bunaqangi kepka yasab ber desa, bizda yo'q bunaqasi deyishimiz mumkin-da. Ya'ni sal u profilimiz kengaymagan, lekin sal boshqacharoq qilib beraman. Masalan, qanaqadir bir shishirilgan sohalar bor-ku, imtiyozlar bilan. avtomobilsozlik singari mossa. Shu orsa, yo'q, bu shuncha odam ishsiz qoladi. Bu unaqa emas. Yo'q, unday emas. Bu sohada haqiqatda odam ko'p ishlaydi. Absolyutno ko'p ishlaydi bu sohada, chunki endi ves nimasini oladigan bo'lsa, keyin biz eksportimiz ham asosiy nuqtalardan birida. Misol uchun bizda o'sha oltindan keyingi nima eksport moddalarimiz bu meva sabzavot va tekstilda asosan. Ya'ni misol uchun oltindan keyingi moddalar demoqchiman-da, muhim moddalar meva sabzavot va tekstil. Shu biz nima gapirayotgandik buni? Bozorimizni ochiqlik haqida gapiryaptik o'zi aslida. Ta'siri ustozlar o'sha boshqa nazorat qiladigan. Va mana shu texnik tartibga solish agentligi ustezda faoliyati kerak. Hech kim kerak emas deyotgan yo'q. Lekin ularda faoliyati importni cheklash uchun emas, eksportni rag'batlantirish, eksportchilarga yordam berish uchun kerak o'zi. Mana shu narsani haligacha davlat rahbari ham aytayotgan narsani menimcha o'rta pog'ona hali ham tushungan yo'q-da. Bizni jahon savdo tashkilotiga kirishimizda maqsad yangi eksport bozorlariga yetib borish maqsadimiz. Importni cheklash emas. Buning uchun biznikilarni tayyorlash kerak, o'rgatish kerak, metodik. Shu narsalar kerak-da hammasi. Bilmadim, biz bir bitta yaxshi ezgu shior va g'oyalarni qanaqadir diskreditatsiya qilib qo'yamiz. Lekin mana o'rta bo'g'in tushunmaydi rahbariyati degan farazizni juda yaxshi tushunadi ular. Ya'ni prosta ular shuni qiladi. Biznes manfaat, men shuni endi umumiy gapdan tashqari aytib ham ketishim kerak. Albatta biznes manfaatlar hal qiluvchi rol o'ynab qolyapti-da. Ya'ni juda ko'pchilik biznes doiralar tushunib qoldiki, qaysidir narsani cheklab shu davlat tashkilotidan foydalanib, cheklab yoki taqiqlab turish mumkin. Ma'lum bir muddatga yoki uzoq muddatga. Ya'ni bu raqobatchilarga qarshi kurash vositasiga aylanib qolyapti-da eng xunigi. Va ayanchli oqibatlar olib keladi bu. Chunki bugun Pampersni yoki nimani shu taqiqlarni kiritib, shu tashkilot orqali kiritib olgan quyosh paneli taqiqlarni kiritib olganlar ertaga kim kafolat beradi? Misol uchun boshqa narsa, go'sht, kartoshkani ham taqiqini qila oladi. Zaprosto, o'zcha aytganda. Lekin masalan eng xalqda masalan ari deb oladigan bo'lsak, qanchalik nima bo'lsa, masalan o'shan teginmaslik kerak bo'lgan temalaridan bittasi odatda mashina. Ya'ni chunki men qo'pol qilib aytaman, bu sohada sog'lom fikr ham bo'lmaydi-da. Ya'ni men endi Otabek iqtisodiy ma'nosida sog'lom fikr bo'lishi mumkin, lekin bizni xalqimizda men uzoq yillik o'sha iqtisodiy nochorligidan deylik, mashina kultining shakllanishi oqibatida farqi yo'q. O'sha kult cheklovlar tufayli shakllangan. Uzoq yillik cheklovlar tufayli. Endi o'sha nima hukumatni bir kunda reputatsiyasini ushlab beradi. Bir kunda arzima. Lekin senda mashina yo'q. Masalan, senga mashina qiziqmasam, o'tgan gal olishga puling ham yo'q. Nima qilsam yomon bo'ldi-da deydi. Nima? Yomon bo'ldi. Mashina temasida u umuman aloqasi bo'lmagan odam ham hukumat yomon ko'ra oladi. Farqi yo'q. Bu nima qilish uchun nima deydi? Masalan shu mayli radarlar temasini olamiz. Farqi yo'q. Xalq ishlayapsizlar. Masalan, bo'lsa nechta nima bor, to'g'rimi? Shu shtabga tushayotgan yo'q. Ovozi baland. Ovozi baland. Juda ovozi baland. Mashina temasidagi har qanday nima ovozi baland bo'ladi. Shuning uchun ham bular xalqqa bir yaxshilik beraylik deganda mashinaga oid hujjatlar chiqarishadi. Birtaniga tonirovka arzonlashadi, tekillashadi. Ya'ni o'zlari ham biladi, nimaga sen shuni qilyapsan, to'g'rimi? Shu effekti teskari bo'lishini ham bilishing kerak edi. Mana.
Shu mashina to'g'risida gapirishni boshlaydilar, muammo. Endi Xushnud chiqib ketganda gapirib olsak ham bo'laveradi-ku, a? O'tgan safar Xushnud aytgan, men chiqib ketganimda gapiringlar. Ajal hokim to'g'risida. Andijonda ana unda tushib qolishdi. Tushib qolishdi? Ikkita shahar tuman kambag'allar. Chakmagan deganga zo'r bahona bo'ldi. Kelinglar shu joyga choy quyib bering. Choy bormi yo'q? Nima bo'ldi Andijonda? Tashrif bo'ladi deb tayyorgarlik ko'rilyapti. Andijon yilda boshidan beri tashrifga tayyorgarlik ko'rib 4-marta gul ekdimmi bilmayman Andijonliklar. Men shu 2 marta borgan bo'lsam, 2 marta borganimda gul ekishyapti-da. Shu yil boshidan beri borganda qishda ham gul ekishyapti, yaqinda bahorda ham gul ekishyapti. Yaxshi bo'ladi. Andijonda gaplashyapmiz. Ha, To'tali men chiqtirib. Chiqishim bilan Andijon hokimini gapirasizlar. Keyin Shuhrat akangizga qarab yuraman. Tavba. Siz atayin chiqib turdingiz. Radarlar boya gaplashyaptik. Mashina xullas muqaddas mavzu. Yo'q, Unga tegish kerak qiziq emas. tomoni masalan radar bilan bog'liq istalgan videoda, masalan bitta yaqindagi video, endi deydi bittasi video qilgan. Endi deydi jamoat transporti avtobuslar yo'lagi ikkita chiziq bilan qilibdi, ajratilibdi. Endi двойной polasa bosgan bo'lasan. Двойной splashnoy bosgan bo'lasan. Endi bu yana ham og'irroq bo'ladi. Biznikilarni kallasiga qoyil deb video qilibdi-da. Endi kommentlarni o'qisangiz, endi faqat so'kkanda. Radar bo'yicha ham shunaqa. Radar, misol uchun men radarga tushibman. Misol uchun 130 da tushibman radarga desa, shu radar o'rnatganlar bolasini kafaniga ishlatsa, faqat shunaqa qarg'ish. 70 joyda o'zi 130 ga tushgan. Ha, 70 joyi 130 ga tushganda, va insof bormi o'zi desa, iloyim shu topayotgan pulingni o'limga ishlat, bolangni kafaniga ishlat, faqat shunaqa qarg'ish. Yana ayollar shuni qarg'aganlari bir 70% mashina ham bo'lmasa kerak-da o'zi. Yo'q, o'zi aytayapman, buni boshqa sababi ham bor. Aynan shu jarimalar nimasida mantiq yo'qolib qoldi-da bizda nimada. Umumiy g'oyamiz bor edi, lekin bular shunaqa joriy qilib tashladiki, ayrim jarimalarda mantiq yo'q. Bu ham keyin umumiy ma'muriy jazolashni ma'nosiz qilib tashlayapti. Ya'ni farqi yo'q. Masalan, ya'ni bunisiga qilmagan deydigan bo'lsangiz, o'zi buyog'i ham xato. Bularga deydigan bo'lsangiz, lekin o'zi aslida tartibga kelish kerak, jarimalar bo'lish kerak. Bizning tarafdorimiz shunaqa. Shu yangamga shu pachcha. Ya'ni ma'muriy jazolashni maqsadi bor. Maqsadga xizmat qilish kerak. Bo'ldi. Mana g'oyasi shunaqa. Masalan, sen yuristsan, sizlarga shunaqa o'rgatiladi. Bizda aytilayotganda u g'oya yo'q, g'oyaga maqsad yo'qolib qolganda, hozir masalan mana shartli bekorga odamlar gap o'qib chiqarmaganda, Burnetka stadionini haydovchilar qurgandi. Ya'ni bunaqa bo'lmasligi kerak-da, ya'ni jamiyatdagi o'sha maqsad jarima undirish bo'lmasligi kerak. Buni yana aytaman, bu tomonga ko'p gapirib yorsangiz ham, bitta avtoterroristlar yoniga olgandek bo'lib qolasiz. O'zi yo'lda qancha odam o'layapti deymiz. Lekin o'sha jarimalar haqiqatan ham ayrim jarimalar pul tushirish uchun-da. Ya'ni maqsad qayta ko'rib chiqish kerak u. Ya'ni ma'muriy kodeksda o'zining maqsadiga olib qo'yish kerak. Ya'ni seni jinoyatchilikni oldini olish, yoki odam tarbiyalash, ogohlantirish, ma'nosi shu-ku, to'g'rimi? Keyingi sen jinoyat qilqaman buni, shu ma'muriydan keyingi jinoyat bo'ladi. Ko'zingni och deyiladigan narsa, ya'ni bunday nima qilsa. Biznikilar yo'q, u byudjet statyasi bo'lib qolgan bizlardan. O'sha radarlarni yo'q, rostdan statyasi, chunki har bitta mahalliy byudjet tasdiqlanayotganda alohida jarimalar moddasi bor. Plan qo'yiladi unga. Va oshirib bajariladigan moddalardan bittasi shu. Mayli prognoz, одно дело. Bitta mayli. Ya'ni bir so'z bilan aytganda, shu qonun chiqaruvchilar ham, ya'ni shundan manfaatdor bo'lgan ham, davlat qismi ham qancha ko'p jarima, ya'ni qancha ko'p qoida buzilsa, shuncha manfaatdor bo'lib qolganda. Ya'ni jarima ekonomikasi. Ya'ni asosiy maqsad shu qoidabuzarliklarni kamaytirib, maksimal darajada imkon qadar yo'llardagi yo'l transport hodisalarini oldini olish emasda. Ya'ni birinchi prioritet baribir
qilayotgan ishlaridan shunaqa, balkim ko'nglida shumi yo'qmi bilmayman, lekin qabul qilayotgan qarorlari ko'proq jarimani undirishga yo'naltirilgan bo'lib qolgan. Qiziq. Va shuning uchun ham bu yoq tomon, ya'ni masalan faollar deylik, jamoat transportiga ustunlik berilishi kerak, piyodalarga ustunlik berilishi kerak, haydovchilarga sharoit og'ir bo'lishi kerak, mashina haydash qimmat bo'lishi kerak degan Yevropacha, g'arbcha qarashi yoqlovchilar bularni kasriga keyin yomon ko'rinib qoladi. Ya'ni shu haqda vaz qilishni boshlasangiz, aytadiki, mana deydi, Mamutga deydi, atayin deydi, faqat chorrahaga chiziq chizib qo'ygan, bu yoqda umuman yo'l ham rasvo, chiziq ham yo'q. Haqiqatan shunaqada. O'shada mana shu ham kamera ko'rinadigan joy. Kamera ko'ringan joyga bunga qarshi nima ayta olasiz? Hech narsa ayta olmaysiz. Ya'ni u ham haq, haqiqatan ham bizni dumbullar faqat o'sha joyga chiziq chizadi. Bundan maqsad nima? Bundan maqsad yo'l transport hodisasi oldini olish emas. Bundan maqsad pul undirish. O'shaning uchun siz aytayotgan gapingiz ham, ya'ni faol sifatidagi gapingiz ham bir tinga chiqib qoladi. Siz ham ana ikkita masala bor bu yerda. Sen shu yaxshi niyatda aytayotgan narsangda qaniydi davlat faqat byudjetga pul tushsa, ayrim tadbirkorlik subyektlariga ham ketib qoladi-da. Ya'ni ularga 10% yoqqa, 30% bu yoqqa, O'zing xohlamagan odamlar uchun 50% ishlab qo'yasiz. 50% yoqqa. Bu yerda bitta karikatura bo'lar Jahon tarixi kitobida. Ikkinchi jahon urushida globusni kesib olayotgan, bo'lib olayotgan birinchi jahon urushi haqidagi karikatura etishkili, shunga o'xshagan, jarimalar haqdorlari bor bir nechta. SSRda kommunistlarni kapitalizmni nimasiga bag'ishlangan, kapitalist dunyoni targ'ibotga boshlangan karikatura. 3 oydan ko'proq nima bo'ldida, tanaffus bo'ldi va bu davrda bo'lib o'tgan voqealarni bir eslab chiqish o'rinli bo'ladi. Meni o'ylashim bo'yicha. Qishda endi qanday o'tkazganimizni hammanglar ko'rdinglar. Ko'p nimalar, qiyinchiliklar bo'ldi. Chunki birinchi marta xalqimiz, umuman biznes qimmatlashtirilgan tarif orqali qishda o'tkazdi-da. Mana butun qish davomida ikkinchi bir ko'p muhokama qilingan narsa shu aynan nimalardagi gaz yetishmovchiligi, metan uzilishlari ko'p muhokamada bo'ldi. Keyin endi mana bahor yaqinlashish bilan mana bizda shu narsa har yil takrorlanadi. Unut bo'ladi shu butun qishda biz boshimizdan kechirgan qiyinchiliklar va muammolar unut bo'ladi. Kayfiyat ham shunga yarasha yaxshilanib qoladi. Lekin yana kelasi yil kelasi mavsum, isitish mavsumiga yaqinlashganimizda yana xuddi shu kabi muammolarga duch kelamiz. Shuning uchun ham mana shu bo'layotgan islohotlar, endi boshida islohotlarda batash to'g'ri bo'lardi, lekin hozir bunday atash juda qiyin. Energetikadagi bo'layotgan ishlarga ishonchsizlik paydo bo'ldi. Men o'ylashim bo'yicha, ya'ni odamlar ertaga yaxshiroq bo'lishiga katta bir umid bilan, ishonch bilan qarashmayapti men nazarimda. Bu ayniqsa men buni aytib ketmasam bo'lmaydi. Energetikadagi islohotlar boshlangan paytda berilgan va'dalardan biri biz shu tariflarni 3 yil o'zgartirmaymiz degan va'da berilgan edi. Bu hukumat qarorida ham aks etgan edi. Lekin mana kecha bir hafta avval chiqqan qaror bilan yana har yili tariflar oshirilishda davom etishi aytildi. Yana qachongacha oshirilishda davom etishi ham bu yerda aniqlik kiritilmagan. Demak, ketaveradi bu yoqdan qarab. Shu 31-yil xuddi oldingi davrdagi o'xshab ketaveradi. Shuning uchun bir shunaqa tasavvurot paydo bo'ldiki, bu qilingan ishlardan maqsad Aslanov ko'p gapirardi o'zi. Ko'rasizlar shunaqa bo'ladi deb o'sha 2 yil avval ham 3 yil avval ham gapirgan edi. Shu esimga tushdi. Bu ishlardan yagona qoladigan narsa narx oshishi bo'lib qoladi xolos degan bir prognoz bor oxir oqibatda. Afsuski shunaqa bo'lib chiqdi. Juda ham tapti-xira qiladigan va qiynaydigan masala bo'lib qoldi. Nima xohlavdiku nimaga erishdik? Nima xohlavdiku nimaga erishdik-da. To'g'rilab bo'lmaydimi? To'g'rilanmadi, to'g'rilab bo'lardi men nazarimda, lekin to'g'rilanmadi. Kechmaydi. Endi yana qarang, shuncha chig'iriqlardan o'tkazib ekonomikani, iste'molchilarni yana bir marta chig'iriqdan o'tkazish kerak emasdir endi.
endi masalan suvi qiyshuv qotgan bo'lsa uni faqat sindirib to'g'rilaysizda. Ha, o'sha Balki suvi buni ham- qiyshiq qotdi. Endi bozorga shaxsan aytardim sizlarga, bozorga baribir boramiz, bundan boshqa yo'limiz yo'q deb. Lekin meni misol uchun men bozorga borishimizga endi ishonmayman. Mozorga Shaxsan. bormasak bo'ldi. Ha? Mozorga bormasak. Yo'q, endi gapingiz ham to'g'ri. Bozorga qarab yurayotganimizga endi ishonmayman-da. Masala shunda. Bu ishonch qachon paydo bo'lishi mumkin? Masalan, hozirgi shu sohani tepasida turganlar almashsa qanaqadir boshqa joylarga kelsa. Balki buni choralari ko'p. Endi bitta nima bilan sehrli tayoqcha bilan o'zgarish qiyin-u, lekin siz aytayotgan masala ham shular qatoridagi harakatlardan biri bo'lishi kerak. O'zini o'zi isloh qila olmaydi-da. Misol uchun muammolarni yaratgan, men doim aytaman-ku, Karimov misol uchun o'zini o'zi isloh qila olmasdi. Yoki aytaylik, o'sha paytda bank, moliya sohasida turgan odamlar o'zini o'zi isloh qilib, o'zlari yaratgan konvertatsiya misol uchun yoki naqd pul muammolarini o'zlari bekor qila olmasdi-da. Boshqa odamlar kelib bekor qildi, to'g'rimi? O'zlarini bekor qilgani yo'q-ku. Sistemani har doim tashqaridan kelganlar o'zgartiradi. O'sha sistemani qurmaganlar o'zgartiradi. Ha, shunaqa. Tashqaridan. Ha, qurmaganlar. Shuning uchun bu yerda ham bizda energetikada o'zgarish bo'lishi mumkin. Men o'ylashimcha hali ham imkonli. Bu arxitekturadan tashqaridagi odamlar ko'zi bilan boshqa qarorlar qabul qilinishi kerak, og'riqli qarorlar qabul qilish kerak. Og'riqli xalq uchun, biznes uchun emas, aynan o'sha arxitekturani qurgan odamlarga nisbatan og'riqli qarorlar qabul qilinishi kerak. Shu joyga kimdir yozdi-ku, Ichki ishlar vaziri, siz yozdi shekilli, Ichki ishlar vaziri o'zgardi-yu. Tanaffus paytida voqealardan biri Ichki ishlar vaziri o'zgarishi ham bo'ldi va o'rniga shu tizimda ichidagi bir odam keldi. Ya'ni ko'p narsa o'zgarmaydi ichki ishlar tizimida. Siz ham ekspertlik fikrini berdingiz-ku. Ha, siz ekspertlik fikringizni eshitdim, to'g'ri. Bundan ko'p narsa kutmang. Ya'ni siz aytgan narsada tizimdan bir kishi ketdi, o'rniga yana bari tizim ichidagi odam keldi. Shuning uchun katta narsa o'zgarishini kutmanglar. Degan kosmetik remontlar bo'lishi mumkin. Ayrim mana xalq qabul qilishni boshlabdi. Fuqarolar bilan shanba yakshanba kunlari ko'rinishi kerak-da, videolar chiqishi kerak, fotolar. Shunaqa kosmetik remont bo'lishi mumkin, lekin butun tizim o'zgarib ketmaydi baribir degan bir xulosa ham bo'ldi. Esim tushib ketdi aytganingizga. Yana nima voqealar bo'ldi o'rtada? Xo'p, bo'lgan voqealar ichida yana esda qoladiganlar ham, Abduqodir Husanov transferi esda qoladiganlar, yaxshi esda chiqib qoladiganlar ham yuz berdi. Endi siz aytgan shu Husanov кейsi butun agar adashmasam 2 hafta yoki 15 kun ko'tarib yerga xalq kayfiyatini ko'tarib turdi o'sha qish kunlarida. Ana kanallarning transfer obunachilari sonini ham aktiv ko'tarildi. Rahmat. City ham aktiv ko'taryapti. Eng yutgan o'sha bo'ldi. City aktiv ko'taryapti-yu, o'zbeklar Muxlislarini nechidir millionga ko'paytirdi-yu Manchester City. Yana gaplar ham chiqdi. Bular open budjetchilar bilan o'ynashyaptimi degan. Istalgan ovoz berishdi. Yaxshi o'yinchi. Oyda eng yaxshi o'yinchisi ketdi Abduqodir Husanov o'zbeklarning ovoz berishi bilan. Bu yoqda Eldor ochilib ketdi birdaniga. Endi ovozga qo'yilib qolsa bo'ldi-da, endi g'olib chiqaveradi endi. Biramanlar uchtalikka kirib oldilar, u yog'ini o'zingiz bilasiz. Boshlab bergan. Bu yoqni o'zimiz davom ettiramiz. Endi buni gapirishga odam qo'rqadi ham. Futbolchilarimiz bir qadamda turibdi jahon chempionati. Shunday yoqasida. Gapirmaylik. Yo'q, bu yog'i jar, bu yog'i jahon chempionati. Shunday yoqasida. Gapirmaylik. Nimani to'p darvoza chizig'iga yetib kelganda itarib kirgizib qo'yish qolgan. Endi hozir gapirgani ham odam qo'rqadi. Nima deb o'ylaysizlar? Shu yerda men aytib so'rab ketayin. Hozir tarif urushlari, har xil chegaradagi taqiqlar ko'payyapti. Shu jahon chempionati 3 ta mamlakatda o'tarmikin? O'tadi. Endi ya'ni misol uchun mana hozir ko'p cheklovlar O'zbekiston, Kanada yoki Meksikada o'ynaydi-da. Yo'q, shunaqa deb o'ylaysizlarmi? Demak, Meksika va Kanadani vizasini hozirdan tayyorlash boshlasa bo'ladi. Endi katta ehtimol bilan asosiy o'yin boyagi guruhdan keyingi o'yinlar Amerikada o'tadi shekilli o'zi men qaraganimda. Ha, yo'q, shunaqa taqvim ham bormi? Yo'q, hali chiqmadi, endi chiqadi. Meksika bo'lmasa yaxshi edi, Meksikada. Meksikada ham. Endi Meksika sal xavfliroq joymi deyman-da. Masalan, yo'q, 11-yili o'zi Meksika o'zi 2 marta jahon chempionati o'tgan Meksikada. To'g'ri. Lekin masalan 2011-yili bizning o'smirlarimiz birinchi jahon chempionatiga chorak finalga, yo'q, men bormaganman. Lekin o'shani qaysi shahar edi? Hozir nomi esimdan chiqib qoldi.
Xullas, butun qo'riqlov bilan borishadi, qo'riqlov bilan yurishadi. Masalan, falon joyga boraylik desa, o'zingizlar boringlar, biz javob bermaymiz. Ya'ni jahon chempionati bo'lib turibdi, yoshlar, o'smirlar o'rtasida. Lekin o'sha joy ham xavfli joylar-da. Ya'ni masalan, Mexiko bir alohida olam bo'lishi mumkin, lekin misol uchun Mexikodan tashqarisi o'sha boshqa joy nima deydi? O'zingiz uchun o'zingiz javob berish. Mexikodan tashqarida joy unaqa ko'p o'yin ham bo'lmasa kerak. Endi baribir katta shaharlar ko'pda, Monterrey bor, bu yoqda Acapulco nima o'sha kurort joylari bor, boshqa. Endi kim biladi? Qiziq bo'ladi. Lekin bir tomondan gapingiz to'g'ri, 2 marta jahon chempionatini qabul qilgan ular. Va u juda sifatli o'tgan o'sha jahon chempionatlari. Maradonani jahon chempionati. Maradonani dunyoga bergan jahon 86 da. chempionati. 70 ham agar adashmasam Meksikada. 78 Argentinada bo'ldi. Yo'q. Yo'q, sal oldinroq bo'lgan. 70-yillarda ham qaysi biridir bo'lgan. 70-yilda edi agar adashmasam. Pele oxiri o'ynagan jahon chempionati ham Meksikada o'tgan agar adashmasam. 70 Adashayotgan bo'lishi mumkin, yani tekshirib olasizlar. Lekin 2 marta jahon chempionati o'tgan. Ikkita o'yin. Yaxshi bo'ldi, lekin Eron bilan durang o'ynagan. Yutish kerak edi. Sal endi nima deydi, tarimiy va umuman yoki naryoqda arablar durang o'ynashi kerak edi. Koreya bilan oxirgi. Unda ham oxirida olib qo'ydi. Ikkalasi ham taqdirimiz ekanda. Ya chiqmasdik, lekin 90% hal bo'ladi. 90. Ya'ni biz Qatar bilan durang o'ynashimiz ham kifoya bo'lib qoladi o'zimizda. Mayli. Menimcha shu Toshkentda chiroyli qilib chiqib bayram qilib chiqishimiz uchun bo'layotgan bo'lsa kerak emas. Yo'q, unaqa qilmaylik. Toshkentga oxiriga qoldirmanglar, qo'yinglar. Iltimos, oxirgi turga qolmasin. Shu anavi Olimpiadada oxirgi turga qoldirib nima qilgansizlar? 2-0 da o'zi hamma bo'ldi, chiqib bo'ldik. Londonda edik-ku. Londonda edik. Vizani to'g'rilar. Deb turgan joyda keyin haliga deport qilib yuborishdi. Borgan, uchib qo'ngan joyimizda qaytarib yuborishdi. Sizlar borib Suriya bilan o'ynaydi boshqa. Mayli. Yana nimalar bo'ldi? Ko'p voqealar bo'ldi, lekin hozir bahor kelib, odam xayoli sal Parishonga yo'tal ketmayapti. Allergiya bilan bog'limi yo shamollash bilan bog'limi? Menimcha allergiya shekilli havodan o'ylab turibman. Bir chet elga ketmayapti. Davosi shu faqat bo'lib qoldi. O'zbekistonda agar arzon davosi shu. O'zbekistonda agar nafas allergik kasalliklar bo'lsa, allergologga borsam, u yozib bergan dorilar lecheniyaga ko'proq pul ketadi. Tinchgina $500 ga xatga borib kelgan yaxshi. Ko'rsatdimi hozir mana $350 ga Gruziyaga borib kelsangiz bo'ladi. Siz Gruziya yaxshi ko'rasiz? Endi imkonli, arzon, yaqin dengiz. Yaxshi dengiz bo'lganda ham, qora dengiz bor, yaxshi dengiz. Nima qarang, mana soliqsiz tushumlarda boj, jarima, yig'im va boshqalar 2024-yilda 15 trillion bo'lgan. Eng Toshkent shahrining byudjetini alohida qarang-da. Toshkent shahrida jarima nimasi juda yuqori ulushi. Toshkent shahri byudjetining daromadlanishida. Doim ortig'i bilan bajariladi. O'z mahalliy byudjetlarda jarima asosiy rolda Chunki mahalliy byudjetda dona turadi-da. Ya'ni bugun Qurbanovni yozibdilarmi? O'tgan yili aprelda bo'lgan shtraflar uchun xatlar kelishni boshlabdi. Gaya bayonot ham berdi-ku. Berdi. Uzr gaya. Xatolik ekan. Texnik nima jarayonlarda yo xatolik emas, shu mana qolib ketgan shu bardak kechikyapti. Nima qoida buzilgan bo'lsa to'lasin-da, nima endi. To'g'ri, qoida buzilgandagi buzilgan bo'lsa to'g'ri. Chunki qonunchilikda ma'muriy kodeksda 1 yil degan ekan bu. Yo endi boya aytamiz-ku, ya'ni ataylab shtraf undirish uchun ataylab shunaqa, ya'ni bu ham 1 yil o'tib kelganiga endi odamlar bir boshqacha tushunganda buni yana. Ya'ni eski unutilgan shtraflar. Kechirib yuborsa ham bo'lardi degan. Mana shunaqada, mana shunaqa. Nima endi hozir yana qanaqadir pul yetmay qolgandir-da. O'shanga tushirish uchun eslayotgandir. Masalan, biz hozir gapga endi esladim. Kurashib, o'zimizcha umidvor bo'lib jarima pallariga kurashdik-da. Uni ham oxiri ballari ham umidim ham qolmadi. To есть masalan, boya Otabekka bergan savollarni ham senga ham berayman. Nima? Qanaqa to'g'rilasa bo'ladi? To'g'rilashga ketib beradi. To'g'rilasa bo'ladi. Tizim rahbarlari. Sen Otabekka deb javob berasan. ana yo'q, o'zi Nima bu? baribir olib baribir shu bog'chadagi bolalarni aybdor qilib ularga beryapti. Nima deydi? Ularni yo'l qoidalarini, nimani madaniyatni o'rgatib. Ya'ni hech narsa o'zgarmadi-da. Ya'ni baribir o'zgartirish uchun Muhrimboy hozir savolingizga umumiy qilib javob berib ketay. Faqat bu siz bergan masalada emas, hammasiga taalluqli.
o'zgartirish uchun qilinish kerak bo'lgan narsalarni siz ro'yxat bilan sanaysiz. 1, 2, 3, va hokazo 7, aytaylik 10tacha bo'lsa 10tacha. Ular o'zaro chambarchas bog'liq. Birgalikda bo'lgandagina amalga oshadi. Xuddi energetika bo'lgan singari. Bu subsidiyalardan voz kechishdan tortib shaffoflikgacha-da. Biri bo'lmasa, faqat o'zlariga ma'qul kelganini, o'zlariga foyda keltiradigan qilsa, teskari natijalar beraveradi. Va sizni obro'sizlanganingiz, ularga qo'shilib turib, sizni ham obro'sizlanganingiz qoladi. Yo'l harakati bo'yicha ham xuddi shunaqa. Xuddi energetikada qanday holat yuzaga kelgan bo'lsa, yo'l harakatida ham xuddi shunaqa. Transportda ham xuddi shunaqada. Masalan, yo'l harakati xavfsizligi avvalgi rahbariga taklif berganman-da. Chaqirishgan. Bir dona taklif bo'lmagan, to'g'rimi? Ha, yo'q, bir nechta o'zaro bog'langan. Ha, shulardan bittasini aytaman, misol uchun, juda ham mana radarlar bo'yicha juda ham negativlar ko'p-ku. Juda ham oddiy taklif aytganman. Keling bitta hukumat qaroriga, yo'l harakati qonunga misol qo'shib qo'yaylik. Bittagina band. Ichki ishlar YXXX, ya'ni yo'l harakati xavfsizligi xizmati reyestriga kiritilmagan radarlar orqali aniqlangan qoidabuzarliklar hisobga olinmaydi degan narsa qo'shaylik. Keyin sizlar bitta ochiq reyestr qilinglar-da. Hamma radarlar o'sha yerda bo'lsin, koordinatalari bilan. Ya'ni bu ochiq dostupda bo'lsin. Misol uchun qaysidir navigatsiya kompaniyalari, Yandex bo'ladimi, Waze bo'ladimi, olsin. Va statsionarlar ham hozir hammada planshet bor. Masalan, 3 oyoq qo'yaptimi, multiradar qo'yaptimi, balo qo'yaptimi, qayerqadir battar qo'yaptimi? Avval bazaga men mana shu yerdaman deb lokatsiyasini kiritadi. Ana undan keyin qoidalar aniqlaydi. Nima beradi bu desa, hammaga qayerda radar borligini ochiq ko'rsin. Mana antiradar degan narsa juda ham bor. Hamma Husanov bilan ham reklama qilishdi, hattoki. Noinsoflar. O'sha antiradar degan narsaga ehtiyoj qolmaydi o'zi. Siz shunchaki telefoningizni 100% bilasiz. Bunda yo'qmi, o'sha ichki ishlar bazasida yo'qmi? Bo'ldi, siz ko'ngil xotirjam ketaverasiz. Aniqlagan bilan nima deydi? Qiyosos yaratmaydi. Qiyosos bo'lmaydi. Xo'p, nima muammo o'tdi? Yo'q, shuni qilmaydi. Yo'q, endi bu bo'lmaydi. Mana maqsad nima? Maqsad ko'proq jarima undirish. Ya'ni men mana shu yerda kuyinaman-da. Lekin hozir agarda maqsadi o'sha hududda, xavfli hududga radar qo'yib, shu yerda hammani sekin o'tishini xohlasa, shunaqa qiladi, ochiq, shaffof qiladi. Yo'q, maqsadi sekin bildirmay qo'yaylik yoki bunaqa qo'yaylik, aytmay qo'yaylik, antiradari bor, mayli sekin o'tsa, antiradari yo'q, tez o'tib bizga jarima kelsin degan maqsad. Bu oddiy narsa, shuni qilib qo'ysa bo'ladi. Yangi nimada hech kim antiradar sotib olmaydi. Yo, o'sha antiradarni ham balki o'zlariga olib kirishayotgandir deyman. Bo'lishi ham mumkin-da. Nimada o'zi biz yo'g'imizda demak qiziq ikkita kadrlar almashuvi bo'ldi. Bittasi demak Samarqand hokimi Turdimov Sirdaryoga keldi. Bir 2 haftacha, bir oycha siz yurib keldi. Davolanib. Ikkinchisi uzoq yillar administratsiya rahbari bo'ldi, keyin hukumatda prezidentdan uzoq yillar ishlagan Zaynobiddin Nizomiddinovda demak kasaba ishlar raisining birinchi o'rinbosarligidan Bekobod tumaniga nima deydi hokim etib tayinlandi. Qiziq, odamlar nima deydi baribir nima bo'ladi, nima bo'ladi deganda bu nima degani? Bu nima degani deb endi bari Zaynob aka deb birinchi marta birinchi rahbarlik nimasida endi bundoq olib qaraganda birovda qo'lda emas, uni tumanni boshlig'i endi скорее всего ya'ni qani bir ko'raylikchi ko'rsinchi qayin tortib ketsa boshqa joylarga o'tkazarmiz, katta viloyatlarga ham degan niyat bo'lsa kerak deb sinov nuqtai nazaridan. Yana nima? Xo'p, siz aytayotgan odamlar hammasi e'tibor bersangiz 2017-19-yillardagi ochiqlik davrida publik siyosatchiga aylangan odamlarda. Ya'ni odamlar yuzini ko'rgani uchun, har kungi xatti-harakatini kuzatib borgani uchun esda qolgan. Endi yo'q. Hozir qarasangiz, hozir juda ko'pchilik, misol uchun rahbarlar, vazirlar va hatto undan yuqori lavozimdagi odamlar tanimay ham qo'ydi. Chunki kam muloqot bo'lyapti, kam ko'rinish berilyapti, kommunikatsiya yo'q. Siz hozir mana hozir juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi o'zi aslida. Ikkitasini sanaganingiz, nima uchun sanayapsiz? Hamma bilgani uchun shu odamlar, hamma tanigani uchun va ularda tanilgani va bilingani o'sha davrda, yangi davrda ochiqlik paytida yuz berganda, undan keyin yuz bergani yo'q. Endi masalan Turdimov ochiqlik davrini mahsuloti deb olsak, ya'ni xalq shundan beri Turdimovning kimligini misol uchun 16-yilda xalqdan so'rasangiz bilmasdi-yu.
Navoiyni Navoiyliklar yo'q bilardi, navoiyliklar endi unda ham Hamma majlislarda emas. ishtirok etganlar. Navoiyliklar ham manimcha ko'pi bilmagan. keyin местный televideniyada chiqqan mahalla Ya, televideniyada chiqqan chiqqani bilan Ha. manimcha u paytda odamlar baribir qiziqmasdi-da unchalik. Yo'q, u paytda odamlar faqatgina bitta siyosatchini bilardi. Butun O'zbekiston bo'yicha. Rossiyadagi hamma vazirlarning nomini bilar edi, misol uchun, yoki deputatlarni, siyosatchilarning nomini bilardi. Bizni vazirlarning nomini, hokimlarning nomini bilmas edi. Просто viloyat Masalan, hokimidir. Tamom. Toshkentni hokimini hech kim demaylik, ko'pchilik bilmasdi-da. Endi Almashganini ham bilmasdi-da. endi u Toshkent hokimi просто ko'proq prezidentni bo'lishga majbur edi-da, shundan ko'rinardi. Ya'ni imeydi samolyotdan chiqishdan shahar hokimi kutib olish kerak, endi bari yo'q. Lekin u turganda qaysi bir Toshkent hokimligini bilmaysiz, u yerda 8 ta odam turadi. Ya'ni To'xtayevmi bu, Rahmonovmi bu, Shoh Abdurahmonovmi bu, qaysi biri hozir? U nima qilgan? Bilmaysiz. Misol uchun Rahmonov, siz aytayotgan hozir Rahmonov hozir menimcha metroda rahbar, to'g'rimi? Shu odam uzoq vaqt IO bo'lib hokim bo'lganini men undan keyin bilganman. Ya'ni uzoq vaqt IO hokim bo'lgan ekan Karimov paytida. Hokim vazifasini bajaruvchi bo'lgan ekan. Men undan keyin bilganman. Bizga qiziqib bo'lmagan shu. Ya'ni oldingisi o'zi qachon olib tashalganini ham bilmaysizda. Endi oldingisi qachon olib tashalgan, qachon olib tashalgan. Birdaniga Navruzda yonida Karimov yonida o'tiribdi. Nima Temu taqiqlandi O'zbekistonda. Mana boyaga gapingiz davomi. Nimadir taklif qilsang, faqat o'zlariga taalluqli joyini olishadi-da. Qarshi kurash o'tishda ham taqiqlandi. Ha, misol uchun men o'sha yerda aytgan, Temuga nisbatan aytgan, nafaqat Temu, boshqa platformalar, kompaniyalar elektron tijoratga xorijiy global platformalar haqida gapirganimda, ular O'zbekistonda ro'yxatdan o'tsin, soliq to'lasin deyilgan. Hamma qatori. Chunki shunday bo'lishi mumkinki, bu ketishda bo'lishi mumkindiki, O'zbekistonda hammasi ketadi, bitta Temu qolishi mumkin-da. Tushunyapsizmi? Ular ro'yxatga o'tib, hamma qatori o'yinchiga aylanmasin. Jungli qoidasi. Endi bular mana shunaqa buzuq yakundan ko'ra boshqa buzuq yakunga yetib kelishdi. Ya'ni hech kim qolmaydi, bitta kompaniya qoladi. O'zbekistondagi. O'zbek modeli? Ha, yo'q, hozir Temuni bozorimizdan chiqarib yuborilishi shunday oqibat yaratadi-da. Chiqarib yuborish emas, o'tib Taqiqlanishi. soliqlari to'ladi. Bloklar. Ha, xo'p, o'tib, mana qarang. Nima sababdan mana misol uchun Temuni mana o'tib soliqdan to'lang dedi. 30-iyungacha vaqti ham bor edi hali. Hukumat qarori chiqqanda ularning faoliyatini litsenziyalash va ro'yxatga olish talablari 30-iyungacha amalga oshirilishi kerak edi. Hali vaqt ham bor edi-da. Endi 28-dekabrda chiqqan qarorning ijrosi 1,5 yillikgacha amalga oshishi kerak. 1-iyuldan. Vaqti bor edi ha ularda. Siz tasavvur qiling, o'yin qoidalarini o'zgartiryapsiz. Zo'r. O'sha hukumat qaroriga men hech qanaqa e'tirozim yo'q. Lekin ularda vaqt bor edi-da. Mana shu taqiqlash ishlarini misol uchun 1-iyul kuni qilsa, qonuniy ham bo'lardi. Ya'ni harfda ham, so'zda ham, ruhda ham. Shuning uchun ham soliq qo'mitasining qo'li bilan qilindi-da endi. Anaqa boshqa analogiya bor bizda. Ha. Uzoq yil, 4 yilmi Yandex hech qanaqa soliq 5 yil ishladi-yu. Ha, yana nima tarafi yig'ilgan soliqlarini to'lasin deb aytyapti. Qancha 50 qanchadir milliard, bilmayman. Bo'pti, xo'p to'lasin. Bo'lmasa boshqalardan ham to'lattiringlar. Misol uchun juda katta O'zbekiston bozorida 5 yil davomida umuman ro'yxatdan o'tmasdan bilmayman necha 100 milliard soliq to'lash kerak bo'lgan holatda to'lamasdan ishlaganga nima sababdan? Bo'pti, hali srok давности degan narsa bor. O'sha srok давности ichiga kiradigan da'volarni 3 yilligini olaylik, hech bo'lmasa. Endi Yandex do'stdirdi. Temu dushman. Va eng yomoni bilasizmi, mana shu ishlar anti-Xitoy odamga deydi. Anti-Xitoy isteriyasi boshlandi-yu. Mana o'tgan davrda bo'lmagan paytimizda, tanaffus paytida eng yomon ishlardan bittasi anti-Xitoy isteriyasi bo'ldi. Turlicha nima bo'ldi? Nimalar bo'ldi-da? Ehtirosli fikrlar, qo'rqituvlar, prognozlar, shunday bo'layotgan paytda harakat qildi hukumat to'g'ri bunga yondashish kerakligini. Ayni shu to'g'ri yondashuvga chaqiriqlar bo'layotgan paytda bir tarafda Temur topildi, ikkinchi tarafda nima taqiqlandi? Lipmotor taqiqlandi, olib kirish. Ikkalasi ham Xitoy ildiziga ega bo'lgan kompaniyalar. O'zi anti-Xitoy isterikasiga nima deysiz? Jazavasiga to'g'rimi? Yo'q, noto'g'ri. Haqiqat yo'q. Bo'rttirilgan va ko'pirtirilgan. O'zbek tadbirkorlari sindirib tashlamayaptimi? Qarang, o'zbek tadbirkorlarini sindirib tashlaganiga ertaga biz to'liq sotib tashlaganiga sabablar juda ko'p-da. Men buni kotletni pashshadan ajratib olish kerak-da. O'zbek tadbirkorlari hozir yuzaga kelayotgan ko'p qiyinchiliklarga energetikadagi muammolar sabab bo'lyaptimi, logistikadagi muammolar sabab bo'lyaptimi, transportdagi muammolar sabab bo'lyaptimi yoki Xitoy kompaniyalarining raqobat sabab bo'lyaptimi? Bir avval aniqlashtirib olishimiz kerak. Tushunyapsizmi?
u muammolar tadbirkorlar muammolar odatda bitta sabab bilan yuzaga kelmaydi-da. Qator ro'yxati bor uni ham. Ha, omillardan raqobatni kuchaytirayotgan omillardan biri bo'lishi mumkin. Lekin bu uzoq muddatli istiqbolda olib qaraydigan bo'lsangiz, o'zbek kompaniyalari o'ziga ham foyda. Ular yangi biznes protseslarga kirishga majbur qiladi ularni. Har qanaqa krizis yangi o'sishga bir anaqa deydimi, ibtidosi deydimi. Va mana yana shu yerda Xitoy masalasida gapirganda menda hozir zakira Xitoy mana hozir savdo urushlari, tarif urushlari bo'lyapti. Xitoy o'zini zakiyroq, mulohazakorroq tutayotgani meni hayron qoldiryapti. Bosiqroq tutayotgani meni hayron qoldiryapti. Ya'ni shu paytgacha bizda butun dunyoda global maydonda qadriyatlarni, aynan erkin savdo bo'yicha qadriyatlarni g'arb yaratib kelganda, hozir Twitterda Xitoyning Amerikadagi nimasi bor? Elchixonasining sahifasi bor. Reaganning nutqlarini qo'yapti. Ya'ni erkin bozor, bu tariflar ishlamaydi degan. Ya'ni dunyoning teskari nimasi aylanib kelishi. Keyin Xitoy segmentida ham ko'p videolar chiqib ketdi işte. Tramp tariflari bo'yicha haligi. O'zimizda mahalliy ishchilar bo'lsin, semiz odamlar tekstilda ishlayapti, tikib o'tiribdi, telefon haligi qilyapti. Semiz amerikaliklar timsol edi-da. Necha qiynalib ketyapti. O'zi umuman Amerika siyosatchilarida va elitasida umuman dunyo haqida tasavvurlar juda past. Ya'ni juda yetarli emas. Juda Reelsdan ko'rgan. Ukrainaga kelganmisiz? Men Reelslardan ko'rganman. Qaysi shunaqa? Storieslarda ko'rganman. Storieslarda, Reelslarda ko'rganman. Mana shu yerda o'sha fact check qilish kerak. History emas, story emas, shuni ko'rish kerak. Endi masalan eng katta nima qo'ygani arzon kuchi necha yil oldin gapda, Xitoyda arzon kuchi o'zi yo'q, masalan. Shuning uchun ham o'zi Vyetnamga, Kambojaga ko'chyapti. O'zi nimalardir ro'yxatini qarasangiz, eng katta boj birinchi o'sha boj kiritgan paytda Vyetnamga edi. Chunki Vyetnam Trump formulasini e'lon qildi-ku, eksport bilan importni farqini ayirib turib, bo'lib boj chiqarganda. Ma'lumotini eshitdim. O'sha Xitoyga boj qilishdan oldin men hozir Navarro degan maslahatchi qilyapti deydi-yu. Amazonga kir, Xitoy haqida qanaqa kitob bor ekan, o'shani o'qib, o'sha bo'yicha Xitoy haqida xulosa qilib borganmi? Shunaqaroq deysiz. Trampni mana bu yangi ma'muriyatining sifati oldingi ma'muriyatdan nisbatan keskin farq qiladi-da. Lekin o'sha hozir faqat sadoqatlilar qolganda yuqori ekanligini hozirgisi bilan taqqoslab bilinyapti-da. Hozirgilari bitta sifat bilan olyapti-da. Loyalность, sadoqat bilan olyapti. Chunki aytganini qiladi, o'tirsa o'tiradi, tursa. Chunki u masalan nechta 3 ta mudofaa vaziri bilan 4 yilda o'tkazdimi? 2 ta mudofaa vaziri bilan adashmasam 3 ta. Davlat kotiblarida 2 ta 3 ta bilan o'tkazdi. 2 ta bo'ldi. To есть normalisi o'zini hurmat qilganlari nima berib ketaverdi-da, stolga chiqib. Misol uchun mana eng ashaddiy tanqidchilardan biri Bolton misol uchun. Maslahatchi edi. Tashqi siyosat bo'yicha. Hozir Trampning eng ashaddiy tanqidchilaridan biri. Televizorga chiqsa bo'ldi. Maqsadi mag'z ag'daradi. Hali gapimiz shag'li ketib qoldi, yana Amerikaga ketib qoldik-da. Xitoy asosga ega emas, Xitoy jazavasi deyotdingiz. Shu joyda bo'linib ketdi fikringiz. Bo'linib ketdi, to'g'ri. Biznesga bo'lgan tahdidlar hech qanaqa asosga ega emas. Qaytanga o'zbek biznesiga, o'zbek bozoriga raqobat kerak. Tushunyapsizmi? Endi mana odam yer masalasiga kelganda, men bu haqda yozdim ham. O'zi mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, shu boshlanish arafasida ham bo'lsa kerak deyman. Yer islohotiga qarab yaqinlashyapmiz keyingi bosqichiga. Ya'ni endigi islohot qishloq xo'jaligi yerlariga taalluqli bo'ladi. Mana shahar joylardagi yerlarga, ya'ni qishloq xo'jaligi toifasidan tashqaridagi yerlarga nisbatan 2022-yilda islohot bo'ldi, to'g'rimi? Ya'ni xususiy maqomga ega bo'lishi mumkin. Ya'ni yer maydonini xususiylashtirib olishingiz mumkin huquqingizni. Hozir masala qishloq xo'jaligi foydalanuvdagi yerlarga qarab ketyapti. Kecha mana Xalqaro valyuta jamg'armasining missiyasi har yil keladi-yu, aprelda keladi. Shu hukumat vakillari bilan iqtisodiy blok bilan uchrashganda ham muhokama qilingan yer islohoti masalasi. Mana misol uchun hozirgi qonunchiligimiz qanoatlantirmaydi yerga nisbatan. Chunki hozirgi qonunchiligimizga ko'ra, garchi qishloq xo'jaligi yerlari huquq, ya'ni yer sotilmaydi, ijara huquqi berilgani bilan, bu yerda xorijiy kompaniya ham
Xitoylar haqida emas. Istalgan xorijiy kompaniya ham 100% ulushga ega bo'lgan ham olishi mumkin-da. Lekin juda ko'p mana shunaqa mamlakatlarda 51% ulush yerga nisbatan huquq olishda albatta mahalliy rezidentlar nazoratda bo'lishi kerakligi qoidalari bor. Tushunyapsizmi? Men shunday bo'lishini misol uchun men o'zim istayman. Ya'ni sen qishloq xo'jaligi yerlarini olmoqchimisan? Qishloq xo'jaligida paxtami, g'allami yo bog'dorchilik qilmoqchimisan? 51% ulush o'sha yerga nisbatan huquq da'vogarida O'zbekiston kim bilan bu ma'noga ham ega-da. Chunki qishloq xo'jaligi albatta mahalliy kadrlarni talab qiladi, mahalliy nimani ish kuchini talab qiladi. Masalasi bor. Shunaqa. Shunda boyagi masala. Men ana shu ma'noda agar yer masalasiga keladigan bo'lsa, gap faqat Xitoylar haqida gap ketmayapti. Umuman hamma xorijiylarga nisbatan, tushunyapsizmi? Ular bizni to'liq egallab oladi, qaramib qolamiz Xitoylarga degan. Endi qara. Isterikani bizlar shu boshlangan isterika jazavani nimasida bir ikkita omillari ham bor-da. Birinchisi masalan men boshqa qo'shni ko'p aytaman. Boshqa qo'shnilarda ko'proq bizga nisbatan biznes nuqtai nazaridan ham butun boshli mahallalari paydo bo'lgan nuqtai nazaridan ko'proq. Masalan, Qirg'izistonda olishingiz mumkin, Tojikistonda olishingiz mumkin. Tojikistonda Dushanbega borsanglar, u parlament binosini qurishyapti. Xitoy yozib qo'yishdi. Masalan, qaysi mamlakat endi Tojikistonliklar xafa bo'lishmasin u. Mamlakatning asosi bo'lgan parlamentni masalan grantga qurishyapti, Xitoylarga qurib beryapti-da, ya'ni buzum puliga o'zi qurib berishyapti. Deylik u tarafda ko'proq bu nima bular ko'p bo'lgan ham ularda ham qozoqlar ancha bir jazavaga tushdi. Tojikiston misolida Tojikiston shu mustaqillikka erishgandan keyin hududini ma'lum bir qismini Xitoyga topshirdi ham-da. Nima chegaralarda umumiy chegaralardagi shuni og'rig'i ham bor haligacha. Keyin shu holat bor, umumiy holat. Bizda unaqa emas, masalan. Biz ochilyapmiz. Ochilishda bu birinchi nimasi. Iloji yo'q, iloji yo'q. Uning ustiga vizasiz rejim. Ya'ni uning ustiga ularga 10 kunlik. To'xtang, o'sha vizasiz rejim deganingizga. Bu kecha qayerdadir xabar chiqdimi? Yo'q, mana hozir 10 kunlik rejim. Xitoyga fuqarolarga O'zbekistonga kirishdi. Bizda yo'q hali. Qara, shu O'zbekiston bir tomonlama Xitoyliklarga 10 kun bergan. O'zi bergan. Endi ikkinchisi shartnoma imzoladikki 30 kunlik. Ikki tomonlama 30 kun. Ikki tomon 30 kun. Lekin hali kuchga kirgani yo'q. Bir yozib chiqishdiki, endi kuchga kirmasa ekan. Hech qanaqa gap so'z yo'q, muzokara yo'q bu haqda. Yo'q, nima berildi-ku, jarayon ketyapti ya'ni deyildi. yozib chiqishdiki, Tashqi vazirligi raddiya berdi, yolg'on gap. Hozir umumiy texnik jarayon yakunlanish arafasida yaqin kunlarda joriy etiladi deydi. Okey. O'sha vizasiz rejim ta'siri bor deysiz. Ha, kelib ochildi birinchi nimasi, nima deydi? Natijasi. Endi odamlarda e'tiroz, men o'ylab bizga hozirgi jamiyatdagi shu fevral, martdagi odamlarning kayfiyatiga ham qarash kerak-da. Ya'ni bu yerda odamlar e'tiroz bildirayotgan tema ko'p edi. Gapirish mumkin bo'lgan masalalarda ham ichida mumkini bo'lib qoldi-da. Ya'ni ijtimoiy kayfiyat ham asabi buzilib turuvdi, endi bu yerga Xitoy kam bo'ldi. Ya'ni bu temada keyin ana u baribir millatga tegadigan jumbushga keltiradigan shuncha muammo yetmaganda qo'shni mashina olibdi deydi. Ana u provokatsiya qildi. Bu yoqda odamlarda kayfiyat bo'lmasa, provokatsiya qilish oson. Ya'ni bu yoqdagi ham sal qarash kerak-da vaziyatga. Ya'ni o'zi bu yoqda o'zi aytamiz-ku, masalan, Qantar voqealari o'sha kuni 4 ta debashirni hisobiga bo'lgani yo'q-da, ya'ni nima, bu ijtimoiy tagi bor. Ya'ni o'sha yetilib turibdi. O'sha ham to'g'ri kelib qoldi. Milliy bog'da endi keyin izoh berishib Huawei kompaniyasini xodimlari shu jismoniy mehnat bilan tarbiya bilan shug'ullanish degan masalalar ham to'g'ri kelib qoldi-da. Ya'ni odamlar shuni qabul qila olmadi. Tushunyapsizmi? Shu izohni qabul qila olmadi-da. O'sha haligi narsada ham to'lib turgan bo'lgan. Tomchi bo'lgan. Keyin boshqa narsa. Bu bir jamiyat Qobilbek ko'p aytadi-ku, reputatsiya masalasi ham bor-da. Shu o'zi bizlar davlatimizga nisbatan ishonchsizlik, xalqga nisbatan o'shandan. Yo, og'aylar hammasi joyida desa ham joyida emas-ku. Sal bir narsa qilgansanlar, sotib yuborgansanlar deb. Chetda sotdi-yu. O'zi aslida shu tomonini qayg'urish kerak. Reputatsiya haqida qayg'urish bu har bitta aytilgan, va'da qilingan masalalarda ijrosi bilan bog'liqda. Saylov yo'q joyda reputatsiyani yiqilib qolishi juda oson-da. Chunki xohlaysizmi yo'qmi, odamlar endi saylovga borib turib sizga javob bermaydi-da.
oyog'i saylovga bilan borib javob bermaydi, boshqacha munosabat bilan javob beradi. ishonmaydi. Qo'l siltash bilan nima beradida. O'zi misol uchun Karimov Apatiya. paytida saylov bo'lmaganligi uchun ham odamlar hech qachon odamlarning reaksiyasi qanaqaligi bilinmagan-ku. Ijtimoiy tarmoq ham bo'lmagan. Hozirgi orqali ijtimoiy tarmoq bor. Keyin baribir hukumat anavi to'g'ri yo'ldaman degan pozitsiyaga ham o'tib oldida. Ilgari muncha narsaga reaksiya qilinardi. Ya'ni izoh beriladi. masalan oddiy narsa, brifinglar. mana oddiy narsa nimani gazni shu qish mavsumi, kuz-qish mavsumiga 1-apreldan 1-martdan 1-aprelgacha uzaytirilishi, 1 oyga uzaytirilishi yoki mayga uzaytirilishi tariflarni kuchga kirishi ko'ryapti-ku, to'g'rimi? Ya'ni bu reaksiya, ya'ni masalan Hukumat reaksiyasi. ya'ni demak to'g'ri, nima qilsak to'g'ri bo'ladi. Sen odamlar xursand bo'lyapti, senga rahmat deyaptimi, nima deyapti, to'g'rimi? Masalan, nimalarni sen to'g'rilab qo'ysang, hukumat bilish kerak. Ya'ni men endi hozir men bu plus qilganim uchun aytyapman. Ya'ni ba'zi narsalarda, ya'ni biz to'g'rimiz gapiraveradi, eslanishib ketadi degan pozitsiyaga o'tib olish yaxshilik keltirmaydi. To'g'ri bo'lsa tushuntirish kerak. Boyagi nimagadir o'sha baribir odamlarning murojaat, odamlarning kayfiyatiga qarab hujjatlar qilish yana to'xtaganda, ya'ni to'g'ri, saylov yo'q, referendum yo'q, lekin davlat baribir barometrni ushlab turish kerak-da. Bilmaysan qayerdan nima chiqib qolishi. Yo'q, saylov mana qarang, 2023-yildagi saylovlardan farqli ravishda, 2019 demaysan endi, 2024-yildagi parlament saylovlarida saylov bo'lyapti-ku deb ham tiyilish bo'lmadi-da, tushunyapsizmi? Paxta masalasida, misol uchun, paxta narxi masalasida esasangiz, aynan saylov paytlarida bo'ldi. Ekologiya masalasida rasuvo qildi, terim pul narsa. 500 ming, 600 ming saylovchini nimasini, ya'ni mana hozir ko'p gapiriladi-ku, Tramp qanchalik o'zini avtoritar tutgani bilan saylovchilarni inobatga oladi-da, hamma vaqt saylovchilarga qarshi bormaydi hech qachon. Ya'ni ahmoqligi ham saylovchilar uchun. Misol uchun mana parlament saylovi bo'ldi o'tgan yil. Juda muhim siyosiy tadbir o'zi. Hatto Islom Karimov paytida muhim siyosiy tadbir bo'lganda. Bu eng muhimi menimcha. O'sha paytda saylovchilarning juda katta keng qatlamlariga taalluqli bo'lgan masalalar inobatga olinmadi-da. O'sha panelga majburlash davom etaverdi yoki o'sha fermerlarni qaqshatish, shartnomasini qaytarib boshqatdan tuzitirish o'sha paytda yuz berdi-da. Keyin o'sha xitoyliklar haqida bitta fikr o'qidim. Blogerlar juda nima deydi, shu anti-Xitoy mavzusida kontent qilishni boshlayordi-yu. Keyin masalan, sen nima qilib yuribsan? Nimaga kelding o'zi? Ishga keldingmi? Buni qaranglar. Ket uyingga degan videolar ham qildi-yu. O'zbekchalar, bechara Xitoylar o'zbekchani tushunmaydi. Aytishyapti, masalan, xuddi shu munosabat Rossiyadagi o'zbek migrantiga qaysidir bitta rus qilgan munosabati bilan nima farqi bor? Deyapti. Ya'ni biz agar ruslar shunaqa qilsa, ifloslar ko'ra olmaydi bizni, pastkashlar, o'zi ruslar shovinist deymizda, bir millatdoshimizni kamsityapti deymizda. Biznikilar shuni ish qilgan bo'lsa, mohiyatan farqi nimada? Keyin bitta narsa qirg'iz parlamentida ham ko'tarilyapti, qirg'iz mediasida ham ko'tarilyapti. Shu gap kelganda aytib ketay. Qirg'izlarda tonirovkali mashinalarni O'zbekistonga kirayotganda qanaqadir to'lov bor ekan, biznikilar oladigan. Nafaqat qirg'izlarga, hammaga bor, hammaga nisbatan bor. O'shani u kirib chiqib ketadigan mashinaga unaqa qilmaylar endi. Shuncha yaxshi chiqib turganda nima deydi, endi osmon uzib tushmaydi. 5 kunda chiqib ketadimi, 10 kunda chiqib ketadimi? Iloji bo'lsa. Qo'yadi endi. Endi Qirg'izistonda u yigitlar mashinani olib qilibdi endi ularda masalan to'g'ri bir kirib chiqib to'lov undirilyapti. Qirg'iz masalan bizda pulli, ularda tekin. Shuning uchun ular mashinasi bizga kirayotgan payti bizda pulli, to'laysan tonirovkaga deyapti. Faqat $15 adashmasa, ya'ni точно bilmayman. Chegaradan o'tayotganda o'sha tonirovkasi uchun mashinasi tonirovkasi uchun pul to'laysiz. Lekin bu shuncha ID kartalarni birlashtirish, o'tishlar qilib o'tirgan paytimizda qanaqadir bitta ahmoq shuni o'ylab topgan $15 olishdi. Endi xullas bizda bu narsaga joriy qilib qo'yishgan. Ular ham oladimi bizdan mashina? Tonirovka mashina. Shuni qizlar aytibdi, "Doydi biz ham joriy qilaylik" deyapti. Ya'ni bizda olmaydi. Shuni agar imkoni bo'lsa, bu do'stchiligimizni nimasini, shuni mayli endi shu. Yo'q, o'zi mashinada puli bor odam keladi. Ular xarajat qiladi. Misol uchun men doim aytaman,
mamlakatga to'q va pul sarflaydigan odamlarni kelishini rag'batlantirish kerak. U sizni iqtisodiy o'sishingizni ta'minlaydi, savdoni oshiradi. Misol uchun, mashinada kim keladi? Kamida 2 ta odam keladi-da. Odam bitta o'zi mashinada kelmaydi o'zi aslida. Birinchidan mashinasi yaxshi odam lekin. Uzoq yo'lga, anirovkasi bo'lsa, demak u boy ham u. Tushunyapsizmi? U qarang, u ovqat yeydi, gostinitsada turadi, turistik markazlarga boradi, ko'ngilochar joylarga tushadi va hokazoda xarajat qiladi. $100 $200 xarajat qiladi. O'shini ko'proq xarajat qilish haqida o'ylashimiz kerak. Yana bu yerda ko'proq qolishini, ko'proq dam olishini. Prezident ta'kidladi-yu, turizm bo'yicha yig'ilishda masalan, Stexiya haqida bitta aytganda, Stexiyaga masalan 3 kunda borib qaytib kelyapti. Shuni ko'proq qiladigan qo'shimchani ham topinglar. O'sha Mo'ynoqda atrofida ya'ni maqsad ushlab qolaylik. Hech bo'lmasa 4 kunga, 5 kunga Turkiyaga xizmat safari bilan borganimizda turizmga ham kirdikda. Endi Turkiya turizm bo'yicha juda gigant-ku. O'sha turizmni hamma kattakonlari bizga turizm bo'yicha ekspertimiz Lazixon keyingi sonda kelib qo'shilsa, alohida aytib beradi Turkiya bo'yicha dardini. Bizga bir prezentatsiya sifat yaxshi narsalar aytdi va ular zo'r statistikalar borar ekanda, masalan, birinchi o'rinda bizning maqsadimiz ko'proq kun, ya'ni o'rtacha bitta turistni o'rtacha kunini oshirish deyapti. Va statistikalar aytayapti, masalan, 2010-yilda muncha kunida, 2015-yilda muncha kunida. Hozir biz asosiy maqsadimiz bir turistni o'rtacha qolish muddatini uzaytirish. Ikkinchi maqsadimiz bir turistni sarflayotgan pulini o'rtacha muddatini, miqdorini oshirish. $100 shunaqa, ya'ni segment bilan har xil ekan. Yoshlar masalan $300-$400 gacha o'rtacha, qariyalar 100-120, hamma hozir esimda qolmadi, adashayotgan bo'lishim mumkin. Zo'r statistikalar aytayapti-da, ya'ni juda nima deydi, chuqur tahlil bor-da. O'zi ham xuddi shu. Juda chuqur tahlil bor. Ya'ni har bir kunini, masalan, bir kun 1 soat ko'proq qoldirish uchun turistni nima qilishimiz kerak deydi, o'ylaydi. Qoyil qolganman. Va albatta, masalan, uzoqdan uchib keladigan nimalarni men hozir Markaziy Osiyodagi uchun magnit bo'lib oldi. Toshkentning o'zi ham 3 kun bo'lsa, ana keyin imkon qadar kecha ham gaplashdik u. Hozir mana Qoplonbekdan kiryapti. Men bit yopiq. Endi remontga deb tez mana shular bir aknos ko'paysa, ya'ni qoralar kirib chiqsa, xudo xolasa, qo'shnilarimiz turmaslik kerak. Ya'ni o'tish tezligi tezroq bo'lishi kerak. Birinchi muammo bizda emas. Ayni shular gaplashib qilish kerak. Endi nima emas, o'zi mana bizda mana to'lovga layoqatli eng ko'p O'zbekistonda pul qoldiradigan, endi ko'p kelayotganlar orasida qozog'istonliklar bular. Shunaqa. Yuqoriroq to'lovga layoqatli. Biz hali misol uchun global janubni yoki yaqin sharqni qabrab olganimiz yo'qmiz. Gruzinlar qabrab olgan singarida. Arzon reyslar bilan, low costerlar bilan qamrab olsak, ular ham misol uchun ular qozoqlardan ham ko'proq xarajat qilishi mumkin. O'zi bizlarda hozir eng ko'p to'lov qobiliyati yaxshi sayyoh qozoqlar, atrofimizdagilardan. Militsiya turizmi uchun ham asosiy mijozlar Qozog'istondan kelayotganlar. Misol uchun biz hali o'ylashimiz kerak, o'zi mana gruzinlar o'yladi-ku oxiri, mana ko'proq vektorda shu yaqin sharqga, Isroil, arab mamlakatlari, Eronga qaratish, ular chuqur o'ylangan ishda bu. Va shunga qarab fokus. Ular o'yladi, masalan, Turkiya bilan raqobat qila olmaydi. Biz masalan bir Issiqko'ldagi nima deydi, bir platformamiz ham yaxshi yo'lga qo'yilmadi shekilli. Masalan, Issiqko'lda tizimi yaxshiroq bizdan shekilli. Ko'proq turist boradi shekilli, unaqa emasmi? Yo'q, Issiqko'l muammoli joyga aylanib qolgan, o'sish yo'q, bozorda o'sish yo'q. Servis tushib ketgan. Bitta qirg'izni videosini ko'rdim-da, ya'ni Qirg'izistonga eng ko'p turistlar qayerdan kelgan deb statistika aytgan. Birinchi o'rinda o'zbeklar ekanda. Ya'ni haligacha katta avlod vakillari bir yilda shu kutishadi Issiqko'lga borishni. Kelaveringlar o'zbeklar, og'aynilar, kelib pullaringni sarflab ketinglar degan videosini. Masalan, men Issiqko'lga borib dam olishni tushunmayman, chunki azob yo'qqa borib olishingiz, masalan, reys faqat 3 ta mana mashinada borsangiz 3 ta mamlakat kezib o'tasizda. Ya'ni Qozog'istonga o'tasiz. Almatidan Bishkek. Qozog'istondan yana Qirg'izistonga o'tasizda. Ya'ni logistika ham qiyinroq. Va u tanlov paydo bo'ldi-da.
Issiqko'lga boradigan xarajatga Sharm-el-Sheyxga. hatto Tailandga yoki nimaga Misrga Sharm-el-Sheyxga borish ham mumkin bo'lib qoldi. Hop masalan suvmi? Gap suv haqida ketyapti. Misr Batumi yoki Sharm-el-Sheyx masalanda, ha. tabiga qarab yani. yaxshi. Ha, hamma gap shunda. Masalan yana 350 lardan boshlanyapti. Mana hozir ko'rsatdim 350 bir haftalik tur. Bilet tуда обратно plus yotog'ing, ovqatingga to'laysan alohida. Lekin men bitta boshqa narsa aytmoqchi edimda, ya'ni parlament muhimda. Mana o'sha tonirovka masalasida mana Qozonlar ham tonirovkaga pul to'lab o'tyapti. Turkman ham o'tadi, tojik ham o'tadi. Lekin Qirg'izistondagi parlament jonli bo'lgani uchun saylovchi ertaga saylovchiga boradi-da. Ya'ni u ko'targanda shu masala. Ularda bitta deputat, gapiradigan bitta deputat qoldi o'zi. Tashlashadiganmi? Dastan qolgan. Yo'q, unisi emas, boshqasini aytdim. Yo'q. Lekin bari ko'pda. Yo'q. Nima deylik, o'sha kim, ko'z ojiz deputat Otabek. Dastan. Familiya so'z ismi kim? Xullas, o'sha Rasmini qo'yib yuborsa bo'ladi. Ha, o'sha aytdi, o'sha og'zidan yangradi parlament. Lekin nimada yana qirg'iz mediasi o'zida ham ko'rdim, alohida reportajlar qilgan, ayniqsa odam tashiydigan nimalar aytyapti. Men 15 ming to'lanar ekan shu bitta 15 mingami, bir oygami to'lanar ekanda, u necha marta o'zi nechidir dollar to'laganda O'zbekistonga odam tashirgan. Aytyapti. Endi aytaman, masalan, deputat saylovchini gapini olib chiqadi, istihola qilib o'tirmaydi, ikki davlat o'rtasidagi munosabatda buzilib qolsa-chi degan, hech o'zbekcha ser andishalik yo'q-da. Biz qo'ysamchi hozir. Chunki saylovchi muhimda u. Masalan, deylik, biz ko'p nima qiladigan bo'lsak, shu masalan Rossiyadagi migrantlarimiz masalasi yoki trakchilarimizni shu Qozog'iston yo'lidagi holatlari bo'yicha biz deputatlarimiz gapiramiz, gap ko'p, katta, lekin saylovchi bilan ishlash, saylovchiga ertaga ovoz berishiga ishonish ham nimada? Keyin Xitoyliklar masalasida ham, mana Xitoylar mahallasi yo bu yo deyiladi-yu. Siz aytdingiz-ku, anaqa ochilyapti O'zbekiston. Menimcha bu narsa bundan buyog'iga faqat ko'payadi-da. Masalan, ertaga Hindistonliklar mahallasi paydo bo'ladi. Arablar mahallasi paydo bo'ladi. Arablar ishlamaydi-ku. Turklar mahallasi paydo bo'ladi va bu bir tabiiy jarayon-da menimcha. Tabiiy jarayon. Lekin mana nastok qanchalik o'rinli bilmayman. Masalan, Namanganda yaqinda bir og'animiz aytayapti. Xitoylik mardikorni ko'rdim deydi-da. Endi ko'pda Xitoydan 1-3 milliard har xil odam keladi endi. Normal qabul qilaverishimiz kerak. kengroq bo'lish. Masalan, meni Chilonzorimda masalan gostinitsasi bor. O'sha endi sariq gostinitsa. O'sha keyin meni uyim bu yog'ida, Axrozim Kurining oldida yozib qo'yibdi. Restoran ochishga faqat o'zlari baribir bizda sal to'g'ri ham, ya'ni keyin odamlarda ham men to'g'ri tushunishga harakat qilaman. Mutlaqo boshqacha nima? Madaniyat vakili, mutlaqo sen nikak hech narsasini tushuna olmaysan-da, bir yozuvini ham tushuna olmaysan. Bunisi yomon. Bizga boshqacha ko'rinadi. Ya'ni masalan, o'zga sayyoralikka ko'rinadi. Ya'ni shunda odamlar ajablanishi mumkin, qabul qilmasligi mumkin. Keyin har xil miflarimiz ham bor, stereotipga bog'langan miflar. Eshaklarimiz qo'yar ekan. Shu hammasi yig'ilib qoldi-da endi. Shuning uchun lekin tabiiy qarash kerak bu joyga. Mashda ham menimcha davlat to'g'ri ishlash kerak-da. Masalan, Xitoycha yozib tashlagan hamma yoqqa bu bo'yicha qanaqadir talab bor, mana har oy raqobat qo'mitasi bir uyg'onib qoladi-da. Menimcha yozuvlar o'zbekchalashtirildi degan xabar faqat shu ish qilyapti. Aytaman-da, masalan, shu narsaga doim to'g'ri ishlasa, o'sha Xitoycha yozuv bo'lib ketmasa kerak. Otabek ham umidlari katta edi, oxir payt faqat ular ham reklama bilan shug'ullanyapti. Endi o'zi menimcha nima bo'lib qoldi shekilli. Hozir mana siz birinchi energetika to'g'risida gapirdingiz, u ham bir qiyshuv qo'l bo'lib chiqdi. Sen balla to'g'risida gapirdingiz, u ham qiyshuv qo'l bo'lib chiqdi. Raqobat qo'mitasida ham umid katta edi, u ham shu ahvol. Nima yasasak, tandir bo'lib qolyapti-da. Aytganda, misol uchun tan olish kerak bo'lgan narsani uni oxiriga yetkazishdi. Eksklyuziv huquqlarga ega bo'lgan kompaniyalar ro'yxatini e'lon qilishdi. Lekin bu yerda ham siz aytganingizdek to'liq emas. Yashirin qarorlar bilan eksklyuziv huquq olganlar qolib ketdi, misol e'lon qilingan. Unda u ro'yxat emas-da u. Demak, bu degani yana o'sha yashirin qaror bilan olsa, ro'yxatga ham tushmasligi mumkin ekan, demak. Bu qaytaga yashirin qarorga rag'batlantirish bo'lib qoldi. Men uni ko'rib bir g'alati bo'ldi. Yana xohlagan odam xohlagan. Yana nima deb qo'yadi? Yashirin hujjatdan qabul qilingan deb qanaqa e'lon qiladi? Yana tushunasam mudofaaga aloqador bo'lsa. To'g'rimi? Tijorat, ekonomikaga oid narsalarda. Sanoat sarguzashtlar degan nima bo'lardi? Men hayron nima qilganim, misol uchun Uzumga ham e'lon qilinmadi-da, eksklyuziv huquq operator e'lon qilinmadi. Operator e'lon qilinmadi. Vaholanki ular eksklyuziv huquq egasi. Nima e'lon qilindi? Makirovka operatori e'lon qilindi. To'g'ri.
energetikadagi haligi eksport huquqini olganlar, anavi nimani Slanis neft gaz olish maydonlarini egallaganlar e'lon qilinmadi-da. Qani edi masalan erkin sud bo'lsa-yu, sudga berib e'lon qildi. O'zi qarang, sudni ma'nosi ham shuda o'zi. Hukumatni qarorlarini vaqti bilan bekor qilib turish o'zi aslida. Yoki to'ldirish. Amerikada qiladi-yu. Ha, mana misol uchun. Masalan, shularni e'lon qilish majburiyatini sud yuklashi mumkin. Yuklashi, Sudga bersangizda. Mana xullas Tramp bitta nima salodorlikni qo'shib jo'natib yubordi-yu, Amerika fuqarosi bo'lib chiqdi. Keyin uni federal sudya aytgan. Buni men oxirigacha eshitishim kerak, chiqarib yuborma degan. Lekin o'sha bu samolyotda bo'lgan boyagi. Keyin ish Oliy sudga o'tdi. Oliy sud kecha to'laqonli chekani Tramp tayinlagan sudyalar ham hammasi yo'q dedi. Sen u odamni borib olib kelasan dedi hukumatga. Borib, ana Salvadorda qamoqxonasida ular ideal ko'radi-yu, hozirgi administratsiya vakillari. Borib olib kelasan. Sening bo'yningga yuklayman dedi Oliy sud. Ya'ni unanimously deydi, ya'ni to'liq hammasi nima qildi. Tramp prezident bo'lganda faqat shunga xursand bo'lardim-da. Ya'ni sud ijro hokimiyati bilan sudda tortishuvlarini ko'rish, yana ko'ramiz degan nima bor edi. Yana buning ustiga 5 ga tur. Ya'ni 4 ta demokratlar tayinlagan sudya, 5 ta respublikachilar. Va uning 2 tasi Tramp saylagan. Ya'ni o'zi birinchi surogada qilib ketuvchi ekan. Ha. Bitta ayol o'tgandan keyin. Nima yaxshi kadrlar tanlovida yana yaxshimi yomonmi endi vaqt ko'rsatadi. Otabek bilan Telegram kanalida gaplashadigan statistika qo'mitasida ham rahbar almashdi. Ha, yo'q. Hurmatli Otabek Bakirov, siz hisobotlar hisoblarni bir-biriga yo'llab turishadi. Hurmatli Otabek Bakirov, o'zingiz bir o'ylab ko'rmadingizmi deb she'rlar yozilardi, iqtiboslar keltirilardi. Yo'q, mayli, yaxshi inson edi, yaxshi rahbar. Baribir xohlaysizmi, reaksiya berishini o'zi katta yaxshi rahbarligini ko'rsatadi. Va statistika qo'mitasida rahbar o'zgargani hisobotlarda ko'rinyapti-da. Hisobotlarda mohiyati va shakli o'zgaryapti. Misol uchun mana inflyatsiya oddiy bir misol, mana hammaga taalluqli narsa, inflyatsiya hisobotida hududlar qirqimida inflyatsiya berish boshlandi misol uchun. Oldin ham qilsa bo'lardi misol uchun shunda. Ko'z tegmasin unda. Ha? Ko'z tegmasin. Ya'ni o'zi har bitta hisobotlar qayta ko'rib chiqilishi kerak. Yangi rahbar, sizga omad tilaymiz. Charchab qolmang, iltimos. Ko'rdinglarmi mana Otabek aka o'zining sohasining vakillarida yumshoq bo'lib qoldi. Masalan, nima deydi? Bankirda endi, bankirda harakat qiladi deb. O'zaro haligi chess mundir. Chess mundir, chess bankira. Yangiligida baribir odam juda yangiliklarga intiladi-da. Yo'q, statistikada transformatsiya bo'lmadi-da bizda. Faqat nima deydi? Tom o'zgarib turdi. Bu idoradan bu idoraga sakradi. Keyin oddiy bir misol, vaznlar yetarli bo'lmagani uchun mana necha marta qoldirildi aholini ro'yxatga olish masalasi. Tushunyapsizmi? Agar vazn yetarli bo'lmasa, mana hozir raqobat qo'mitasi to'g'risida aytdi-yu, raqobat qo'mitasi nimadir qilishni boshladi, lekin undan u yog'iga vazn yetmayapti. Kuchi yetmayapti. Ha, hokimiyat bo'g'inlaridagi kurashda. O'sha yangi rahbar baribir nisbatan yaxshiroq ishlashiga menda juda zo'r misol bordi. Almashib turgan va yangi rahbar, boshqa sohadan kelgan rahbar. Kasaba uyushmasida yurist bo'lib ishlayman va biz endi bir yilda 100-150 ta sudda qatnashamiz endi. Aynan men emas, jamoa. Va bitta sud ishi bo'lganda birinchi ko'rganda aytishdiki, buni yutib chiqa olmaysan dedi. Ishga tiklash bo'yicha buni yutib chiqa olmaysan deydi. Sababi avval muqaddam pora olish jinoyati bilan sudlangan, nechadir yil jazoni o'tab chiqqan inson keyinchalik oradan bir 2 yil o'tgandan keyin bir ta'lim muassasasiga ishga kiryapti, oddiy ishchi bo'lib va yaxshi ishlab keyin hali o'rinbosar darajasiga, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosar darajasiga ko'tarilyapti. Keyin uni aniqlab qolishyapti-da, avval sudlanganini ishdan bo'shatib yuborishadi. Hech bir sababsiz, boshqasiz, sen sudlangan ekansan, ishdan bo'shatib beryapti. Keyin endi bo'ldi, hali ko'ramiz dedim, bordim oxirigacha sudga. Sudda baxtimizga sudya yangi ekanda, 1 oy bo'lgan ekan sudya bo'lib tayinlanganiga, 1 oy bo'lgan ekan. Odil. Ha, hali haligisi oxori to'kilmagan. Hayotda umidi bor. Ha, oxori to'kilmagan, odil, qarashlari o'zgacha, shijoat bilan ko'rdida, haqiqatdan ham dedi, bu
mantiqan olganda to'g'ri noto'g'ri bo'lishi mumkin. Bo'lib ham ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarda. Prokuror ya dedi, unaqa dedi, mumkin emas, bunaqasi. Qaranglar, ana juda kulgili gap aytadi-da, o'sha prokuratura vakili, prokuror emas edi. Qaranglar, anaqa oliy ta'limdan, oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi edi oldi. O'shandan vakil kelganda qaysidir hujjatda ishlash mumkin emasligi yozilgan bo'lishi kerak deyapti-da. Keyin yo endi aynan unaqa hujjat yo'q ekanda, desa vazirlikda ilgisi yuristi nima deydi? Shavkat Miromonovich bunaqa narsani o'tkazib yuborish mumkin emas. Qaranglar, yaxshi bo'lishi kerak deydi. Bu paytda bosh vazir edilar. Xullas tiklandi. Baxtimizga sudya yangilik uchun tiklandi. Oradan 2 yil o'tdi. Aeroportda bitta xodimni noqonuniy ishdan bo'shatishgan. Yana sudga bordim va oldingidanda ko'proq asoslar bor. Lekin ayni shu sudya ko'rdi. 2 yil bo'lgan, uni sudya bo'lganiga rad qilardi. O'zi anu prokuraturadan taraf bilan ayblanuvchi taraf bilan og'ayin bo'lib qoldi bu yog'i. Bilmayman. Ya'ni men o'shanda aytdim, o'zgaribsiz, meni islolasizmi yo'q men bilmayman dedim. Ya'ni qaror chiqarib bo'lgandan keyin. Endi mayli o'zaro anu suddan tashqari gap, endi proses tugadi-ku dedim-da, lekin o'zgaribsiz dedim. Ancha tizim modam bo'lib qolibsiz. Endi sudyaga aylanibsiz. O'zbek sudyasiga. Nimada bizada jurnalistikada yaxshi gap bor. Talaba birinchi kurs talabasi haqiqiy jurnalist. 4-kurs talabasi talaba deyiladi. Ya'ni shunaqaroqda adashmasam. Birinchi kursda chunki 4-kursga kelib sen o'zi anu bozorga chiqishing kerak, jurnalistika bozoriga chiqayotganda sen atrofdagi jurnalistlar bilan bahs bo'lib qolasan. Ya'ni shunaqa aytilardi. O'shancha yangi rahbarlar yangilik kiritaversin. O'zi mana muvaffaqiyatli deb nisbatan endi albatta avtoritar rahbarlar aytiladi-yu, mana misol uchun Li Kuan Yudan mana Nazarboyev ham bir paytlar shunaqa hisoblanilgan. O'zi ham harakat qilardi, shunaqada bir eslasin deb. Va doimiy ravishda ular texnokratlar tinimsiz almashtirganda 2 yil 3 yilga bormasdan almashtirilgan. Nazarboyev ham juda ko'p hukumat almashtiradi. E'tibor bersangiz, hukumat almashtiradi, rahbarlarni almashtiradi, juda ko'p almashtirardi. Va o'zi uzoq vaqtda joyda qolgan odam nimani yangilik qilmaydi. U mavjud holatni saqlashga harakat qiladi. Chunki har qanday yangilik nosaramjonlik, besaramjonlik yaratadi-da. Fidel Castro aytuvdi-da, sizlar Amerikaliklar xato qilasizlar, prezident atiga 4 yilga saylab. 4 yilda nimaga ulguradi u? Hech bo'lmasa 8 yilga saylash kerak. Undan ko'proq bo'lsa undan ham yaxshi deb amerikalik jurnalistga bergan tegishli aytgan. Fidel Castro. Men boshqacha shuni xavotir olmaydigan qilib aytaman. Mana Toqayev prezident bo'ldi, Endi to'g'ri Qozog'iston ko'p narsaga erishib bo'lgandi. Biz nazarimizda bizda bo'lgan reformalarda ularda shunaqa ham ko'pchilik masalan valyutada muammosi yo'q edi, boshqa. Lekin xalq mana o'zi 5 yil bo'ldi, xalq o'zi to'ydi-da, ya'ni yangi prezident chiqishni bera olmadi xalq, bera olmayapti. Ya'ni baribir o'zi qozoq segmenti nima qilsang, bu ham shu men ekanda deydi. Netoda. O'tgan safargi sovchiga o'xshab qoldi-yu. Shuning uchun rahbarlar ayniqsa yosh bo'lish kerak ekan va tez almashib turish kerak ekan. Ana bitta stand-upchisi qozoqlarniki aytdi-yu, ana biz bitta katta kvartira turar ekan. Lev ushol, keyin nima? Anaqa keldi dedimi? Тигр пришел, dedimi? Он сказал, квартиру назовем Lev, bilmayman. Yangi uy deymiz dedimi? Lev. Lesni endi Lev deb ataymiz dedi. Keyin yana Lev atmay qilib Les qilamiz. Потом отец нас бросил. Пришел новый отец. Говорит, у нас теперь новая семья. Но то же самое делает. Zo'r stand-up. Masalan, depsinish mana o'tib ekan. Byudjetdagi muammo, bozordan energetika reformasini oxirigacha olib bora olmayapti. Endi katta resurs bilan hamda uning ustiga biz gullab yotibmiz. Endi ularning nazarida bizdagi har qanday yutuq bularni siyosatiga nima deydi? Otabek har qanday qozoqlarda hatto deb misol qilib keltiradi. Bo'lib mana sportda juda olimpiada juda og'riqli bo'ldi. Masalan, boshida Jana O'zbekiston dedi ular. Jana Qozog'iston deyishdi, yangi Qozog'iston deyishdi. Keyin
Ikkinchi respublika deyishdi. boyagi atomga yaqinlashganda, referendumga yaqinlashganda ikkinchi respublika deb e'lon qilishdi endi odamlarda nima qilish uchun yangi davlat deb. Mana endi hozir Справедливый Qozog'iston, adolatli Qozog'iston qilaylik deb nima qilishyapti. Ya'ni izlanishyapti. O'zi nimasini topolgani yo'q lekin. Qozog'iston va Qozog'iston xalqiga omad tilaymiz ular ham albatta. Yo'q, men o'ylayman, baribir undan keyingi avlodlar ham avlodlar almashinishi faqat foydaga xizmat qiladi. Men hatto yana o'ylayman hamki, misol uchun mana Turkmaniston va Tojikistonda ham avlodlar almashinuvi, yangi avlodlar kelishi butunlay bu mamlakatlarni yo'lini va nimasini o'zgartirib yuboradi. Hatto o'g'li kelsa ham. Ya'ni lekin nimagadir bitta joyda o'g'li keldi. Yo'q, o'zi turibdi-da hali. O'g'li nomiga keldi-da. Ha, o'g'li o'zi yana keladi hali uni. Bo'lmadi. Hurmatli Xavfsizlik kengashi Siz ko'p ko'rasiz-da ya. a'zolari. 6 asr telekanali. Oltin asr. o'zi Twitterda rubrikasi ham bor edi-ku. Turkmaniston yangiliklar. Ha, Turkmaniston yangiliklar rubrikasi bor. Mana shu Daryoda biz ham Turkmaniston yangilarini bersa edi eski payt. Ko'p o'qilarmidi? Rosa ko'p o'qilardi. Keyin Turkman kimdir aytuvdi bizga. Bizga sal tasqib beradi. Turkmanistondagi xabarlar. Turkmanlar ham ko'p-da. Xorazmdagi atrofidagi, Buxoro atrofidagilar o'qiydi bizni. O'zi Turkmaniston haqida informatsiya kam-ku o'zi shunday. Masalan, o'sha biz oladigan manbalar Turkmanistonning o'zida bloklanganda. Otabek, anavi shu oltin asrda o'zi bunaqa YouTube'ini ko'rsangiz, faqat chet tildagi turkmanlar va qobil kuzatadi. Ya, siz yana kecha anaqa sevimli mavzungiz bu Shimoliy Koreya. Endi o'zi dunyoning ikkita Shimoliy Koreyasi bor, ikkita Turkmanistoni bor. Demak, keyin men o'zi nosog'lom nimam bor ekan, fetishim bor ekan. Endi keyin tushundim. Ko'p kitoblar maza qilib o'qiyman. Hammasi diktatorlar, mana haqida ekanda. Masalan, oxirgi o'qigan kitobim Rim haqidami? Yo'q, nimani o'qidim? Oxirgisida Chaushesku haqida o'qidim-da. Masalan, Chaushesku eng oxirgi Ruminiya tarixini o'qidim-da. Mazza qilib, kayf qilib o'qiyman-da. Ya'ni uni ustiga bo'ladi-yu, uni qilgan ishlari, nimalar. Har birimiz ichimizda diktator yashaydi. Ha, masalan, yaqinda kimdir savol berdi-da, bilasizmi, bu diktator nimani yaxshi ko'rgan, Disneyni yaxshi ko'rgan deb Shimoliy bolaligida boshqa pasport bilan borgan-ku. Lekin kommunistik mamlakatlardan yagona Disneyga borgan odam Chaushesku bo'lganda. Boshida ular nimaga uchishgan? Kaliforniyaga uchishganda o'sha tarafdan Disneylarga kirib, keyin Vashingtonga kelishgan. Vashington yoqmaganda endi. U yoqda restoranlarga kirgan, maza qilganda, xotini shopping qilgan, endi nimaydi, shoppinglar qilganda, keyin bu yoqqa nimaga kelsa, Vashingtonda hamma jiddiy bo'lmagan Vashingtonda va zo'r o'qiysan. Masalan, boshqa kitob, men badiiy kitobimni o'qimayman, lekin men Otabek ham yaqinda nimaga Salazarni muzeyiga kira oldim. Maza qildim. Rostdan ham Diktatorlar o'qib, ko'rib maza qilishadi. yo'q, sobiq turmani, diktatorlar. o'sha turmani men o'shini ko'rib turib, o'zi aytmoqchi edim, yaxshi eslatdingiz. Turmani, Salazar paytidagi turmani, men misol uchun aytaylik, mana buzib tashlashdi binoni. O'shini muzey qilib qo'yish kerak. Shunaqa zo'r muzey qilganki, ya'ni o'sha ruhga kirasiz-da va Lissabonga borgan odam albatta o'sha joyga boradi-da. Kirib o'tadi albatta. Mana biz ligiga Guantanamoga, Alcatrazga bordik-ku, shunga o'xshagan narsada. Ya'ni aynan shu bitta vaqtimizni ajratib, Alcatraz qamoqxonaga borib, muzey qilib aylanib yuribdi. Taxavda. Menimcha bunaqa narsalarni saqlab qo'yish kerak. Nimagadir bizda shu buzib o'rniga dom qurish yaxshi ko'rishadi-da. Bu buni buzmaslik kerak, muzey qilish kerak. Bu yerda qancha tuberkuloz bo'lgan, unaqa bo'lgan deydi, buzadi-ku, dom quradi o'rniga. Shu Shimoliy Koreya Lankov hammasini o'qisam mazza qilasan. Nima mashhur nima bor? Xitoyda shu madaniy inqilob, Mao Szedunning ochligi, buyuk ochlik nimasi, keyin Maodan keyin Xitoylar bor. Shunaqa mazza qilasan, o'zi bilasan-da, nima deydi? O'sha qayerda ko'rdim-da. O'zi shular uchun masalan, diktaturalarda boya gapimizda endi qo'shnilar olib yuzimiz shuvit bo'lib qolmaylik-da. Masalan, Mao nima qildi? Xitoy bu Xitoyda och qoldirib, boshqa joyga soya bilan nima yuborganda, masalan,
Polshagami nimaga Vengriyaga kartoshka yuborganda kim olmagan giderda olmagan sababi yarmini quritib ketgan bo'lganda ana nima bo'lganda nima deydi o'zga dunyo nima Chaushesku ham endi podsho bo'lgandan keyin birinchi safarini Xitoyga qiladida Xitoyda endi o'sha aeroportda nimagacha hamma mamlakat bayroq qilib turadi, ikkita mamlakatdan bayroqni qilib turadi. Endi Chaushesku Xitoy tarafi nima bilan urushib turgan payt, sovetlar bilan chiqishmay turgan payt. Keyin boradi, keyin ertasiga stadion nimada qarsa bir xil nimalarda chairman Chaushesku chairman baloya deb nima qilishadi. U Xitoydan chiqib boradi, Shimoliy Koreyaga boradi. O'sha safar davomida. Shimoliy Koreyaliklar Xitoylikdan ham o'tkazib boyani qilishadi. Minglab odamlar ko'chaga chiqqan bo'ladi. Keyin bunda Mo'g'ulistonga keladi. Mo'g'ulistonda unaqa taksini kutib olishadi-da, lekin go'sht ko'p bo'lgan bo'ladi. Ana xodimlar 20 kg 30 kg go'sht olishadi-da. Noyob go'sht deb olishadi. Keyin qaytib keladi. Birinchi o'ylagan narsasi, nimaga meni xalqim bunday qilmaydi meni? Nimaga bizda bunaqa nima yo'q? O'zini bag'ishlash yo'q deb mani kompartiya yig'ilishini chaqiradi nimadan. Bo'ldi, yangi Ruminiya quramiz. Nimaga bag'ishlaydi? O'sha har bir ishchiga bittadan ishxonalardan nima biriktirishni boshlaydi. Shtaziga o'xshagan nima deydi? Sen kompyuterda ishlab o'tirsan, senga alohida nazoratchi biriktiriladi. Nazoratchi nima? Kuzatuvchi. Keyin bo'ldi deydi. Biz shuncha valyutamiz chiqib ketyapti deydi. O'zi yagona kommunistik mamlakat bo'lganki, G'arb bilan aloqada bo'lgan. Qarzni ham ko'p olib tashlagan. Endi keyin G'arb shart qo'yishni boshlashdi, bo'laydi, bankda shart qo'yishni boshlagandan keyin jahli chiqadi. Bu qaytaraman tiyinigacha deydi. O'zi 2 milliarddan to'lash kerak bo'ladi. Valyutaga narsa olmaymiz deydi, bo'ldi deydi. Qaytaramiz deydi-da. Eng nimasi qilgani bor. Xuddi shu biznikilarga o'xshab milliardlik kompaniya quradi-da, masalan, neft qaytarish zavodi quradi-da, lekin neftni o'zi 25% ga ham yetmaydi. Ana quvvatni Saddamga bor, Qaddafiga borgan nima qiladi. Keyin o'sha o'zini xodimlarni urishadi-da, o'sha uyalmaysanmi deydi, 20 kg go'sht ko'tarib kelding nimadan, Ulan-Batordan. Juda ajoyib. Nima deydi? Kitob mazzaga o'qish kerak. Haligi qo'shnilarimizdan bittasida aytishlari bo'yicha shunaqa tashriflardan, ko'rgazmalardan keyin hukumat vakillari, amaldorlar meva-chevalar bo'lib olib ketishadi. Isrof bo'lib qolmasa, shuncha meva deb oshirib boradi lekin. Juda ham oshirib boradi. Nimagadir bu narsa qanaqadir yuqumliga o'xshaydimi? Boshqa qo'shnilarga ham yuqotgan. Bo'ldimi? Menimcha bo'ldi. Birinchi son uchun. 3-mavsum, birinchi son. Endi aytib qo'ying, davriylik bo'ladimi, bo'lmaydimi, shuni bir aytib keting endi. Qanaqa? Har haftada, har oyda bir. Yo, bu keyingi tanaffus. Endi buni Xudo biladi endi. Biz qayerdan bilamiz? Men shunaqa bo'lgandan keyin bunaqa bo'ladi endi. Osmondan nima yog'sa shuni ko'ramiz endi. Nima, avgustga sabr qilib turaylikmi? Avgust, sentyabrgacha nima qilib turinglar, yaxshi bo'lib turadi. Juda yaxshi bo'lmaydi. Endi bahor yaxshi kelyapti, kuz tegmasin dehqonlarimiz uchun. Paxtasini chiqarib olsin dehqonlarimiz. Chiqarganlarga bo'lsa, Xudo eson to'liq chiqsin. Dehqonlar xursand bo'lsa, biz xursand. Suv bo'lsin. Yana 1-2 yomg'ir kerak qishloqlarimizga hali. Bug'doyimiz bo'lsin. Lekin hamma joy yam-yashil, shunaqa chiroyli. Chiroyli. Yaylovga bordim. Sen buzib keldinglar shuncha yaylovda, mayobga olib keldinglar. Shoshliklar pishirib, Madridda sotib olgan futbolkalari bilan. Biz ham bir ko'pchilik ekansizlar-da, hamma qarindoshlar. Tabiatga chiqinglar. Ammalar, amakilar, bu tomon. Dada tomon. Yaxshi kunlar. Rahmat. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha.